Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Qizim, mana shu uylaringiz bitib qolsa nima qilasiz? Men xursand bo'lardim. Biz Alloh uchun qilaylik. Shunda bir yetimsiz, muhtoj yoki mehrga muhtoj qizlarimiz uysiz, muhtojlikdan ko'z yoshlari to'kilmasin. Kelinglar shu videoni Alloh uchun tarqataylik. Alloh uchun vaqtimiz oz, umrimiz oz. Shu umr davomida shularga ham bir uylik qilaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli bizni ko'rib turgan yaxshi insonlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Ertaga qiyomat kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan birga turishlikni Alloh barchalarga nasib qilgan bo'lsin. Hurmatli jamoatlar, yana bir bor sizlarga sadaqa-i joriyani e'lon qilmoqchimiz. Mana shu qizlarni, ya'ni mana shu rayonani uyini bitirishlikka yordam so'ramoqchimiz. Albatta, bu joyda yaxshi inson tarafidan berilgan buni mana shuni o'zini buvasi, onasi, ayol kishi bo'lsa ham mana shu yerdiga mana bu betonlarni o'zlari qurgan, quygan. Bunday aytganda o'zlari mehnat qilib quygan ayol kishi boshi bilan. Hurmatli jamoatlar, qolganiga bilasizlar, hamda yo'q mablag'ga kelib taqalganligi uchun. Hurmatli jamoat, videomizni ko'rayotgan bo'lsangiz, avvalambor Alloh uchun shu videoni tarqatishingizni iltimos qilamiz. Siz sababli qaysidir inson yaxshilik qilib qolishlikka sababchi bo'lasizlar. Keling, mana shu mehrga muhtoj qizaloqlarimizni uy bitib qolishlikka befarq bo'lmaysizlar degan umiddaman. Kimdir mana shu yerga g'ishini olib beradimi, ustasini ko'taradimi, yo tomini yopib beradimi, nimadan bo'lsa ham agarda shu bolalar uchun yordam bermoqchi bo'lsanglar, 0996 704 79 74 79 da WhatsApplarimiz bor yoki 557 bilan 050606 telefon nomerida telefon qilsanglar bo'ladi. Hurmatli jamoatlar, yana bir bor aytaman. Alloh uchun shu videomizni tarqatib qo'ysanglar. Kelinglar, sizlar sababli shunday qo'l ostimizdagi mehrga muhtoj qizaloqlarimiz, bolajonlarimiz uyli bo'lib kelyapti. Keling, mana shu qizlarni ham uy bitib qolishlikka siz azizlar sababchi bo'lib qolinglar. Allohga umid qilamiz, bular qo'l ostimizdagi qizaloqlarimiz. Ko'rona taqlid birodarlar odamlarni dindan, xulqdan, milliylikdan to'sib qo'ydi. U g'arblilarning tushunchasiga ko'ra dunyo bir marta beriladi, hayot bir marta beriladi, undan imkoni boricha ne'matlanib, huzurlanib qolishlik kerak. Bir marta berilgan hayotda huzur halovat qilib qolishlik kerak. O'shuning uchun hozirgi yoshlar birdaniga bo'lsa, hamma narsa bo'lsa bu ana shularni bergan targ'ibotini tushunchasi. Kattalar aytadi, bolam sabr qil, musulmonchilik asta-sekin tez kelgan davlatdan. Bu ana shularni bergan targ'iboti, ana shularni bergan tushunchasining ta'siri. Ayrim o'zini aqlli deb sanaydigan odamlar ana shu g'arbga taqlid qilishlikni madaniyat, taraqqiyot belgisi deb biladi. Yalim yalang'och yurishlik, erkak xotinni aralashib yurishligi, behayo bir kinolarni, musiqalarni eshitishlik ularning nazarida shu narsa taraqqiyot madaniyat deb qaraladi. Bunaqa odamlarni hayotiga qarasang, g'ami faqat tashqi ko'rinishi. Kiyimi, jihozi, uydagi bir qulayliklari faqatgina mana shu dunyosini obodonchiligi bilan band bo'lib qolgan. Bunaqa fikrda yashayotgan odamlar. Bunaqa odamlar shu dunyoda o'zida ham halok bo'ladi, oxiratda ham bir alamli azobga qoladi. Shubha yo'q birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam otalarga, onalarga farzandlarini islom bilan tarbiya qilishlik uchun kerak bo'lgan hamma ko'rsatmalarni qoldirib ketgan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum dedi Alloh taolo. Bugun sizlarning dininglarni mukammal qildim dedi.
mükemmel dinimizde hemen hesege buradalar mükemmel suratı körsetmeler var. Bana farzandlarının tabiatı, fiili, aynışlığını ayrı sebeplerini görüp çıkarmış. Kör kör ona taklit kılıçlık. Bu zamanımızda anık görünüp durgan narsa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari ve Müslim'den keltirgen hadiste aytadılar. İbn-i Ömer radıyallahu anhu'dan. Haliful müşrikine ahful şevarib ve avful lihay. Müşriklerge hılaf kılınlar. Moylarını alınlar, sakalını koyunlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açık adiyat yaptılar. Müşriklerini kılıkken adetlerge tezkere iş kılınlar, hılaf kılınlar. Peygamberimiz etkenler, men teşabaha bi kavmin fahuva minhum. Kim özünü bir kavmge okşatsa, bas o anaşolardan. Bas o anaşolardan. Kıyamet günüde kim? Bir kişi kimlerde arasında tırladı? Kimlerini yakışık görgen bosa? Kimlerge okşaş tahlagen bosa? Kıyamette anaşolardan arasında tırladı. Şimdi bir yiğitlerdi ki orasan, küçük kuvvetli tolgen, nahatta bir kadlı kavmette zor, bile yerde üşese kindigini zor adıyan varlar, gamı taşkı görünüşü. Aynayı da aldı da saatle duradı. Güzellik salonları gibi aradı. Boraken şuna kadar. Kayırdan aldı bunlar sana. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Leyse minna men teşebbaha bi gayrina. Özünü bizden başkalarına okşatkenler bizdenmez. Özünü bizden başkalarına okşatkenler bizdenmez. وَلَا تَشَابَهُ بِالْيَهُودِ وَلَا بِالنَّصَارَى Yahudi ve Nasraniler'e okşamayalar. Toylarda kareler de. Toylar. Kimlerde toy okşa yaptı? Kayağıdan şuna kapıp kaldı bunlar. Kayağıdan şuna kapıp kaldı. Erkekler erkeğe sıfatı da özü gibi okşaşlığı gerek. Ayağların ayağı sıfatı da bir ayağı okşaşlığı gerek buladı. Eğer erkekler ana şu kör körünle taklitge erçip, hatın sıfat olup getirken bosa. Hatınlar erkeğe sıfat olup getirken bosa, bilirler ki bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaman körgen halat. Farzandlarına tabiatı özgârışlık sebepleri. Birincisi taklit dedik, taklit. Peygamberimiz dediler, لَيْسَ مِنَّ مَنْ تَشَبَّهَ بِالرِّجَالِ مِنَ النِّسَاءِ وَلَا مَنْ تَشَبَّهَ بِالنِّسَاءِ مِنَ الرِّجَالِ Bizlerden mez, özünü erkekke okşatken ayollar. Bizlerden mez, ayollarga okşatken özünü erkekler. Çünkü yürüyüş duruşumuz, kiyim keçegimiz, karelik, erkekçe olsun. Erkekçe olsun. Umuman, Müslümanlardan, yani Müslüman bulmayan halklarına, ürf adatıya, kör kör ona, köngül koyuşluk, taklit kılıçlık, yakşı işmez. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler İmam-ı Tavarani'den bu hadis. Leyse minne men amile bi sünneti gayrina. Bizden başkalarının adetlerini kılgen kimse bizdenmez. Bizi sünnetimizden başkalarının sünneti geri geçkenler, bizi ürf adetimizden başkalarının ürf adeti geri geçkenler bizdenmez diye yaptı. Etteki kıyabala ülemaksız, etteki ergeteği maksız. Müslümanlar da ürf adatı kanak edeken soval kızıktırsın sizi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şimdi merhamet kıladılar. Bu hadis Abu Hurayra radıyallahu anh'a rivayet kılınken Sünen-i Tirmizi'yle. La tekunu imma'ten tekuluna in ahsanen nasu ahsanna ve in zalamu zalamna. İmma bu neyler dedi Peygamberimiz. İmma kim? Adamlar ne maksa şunu kıpkete aradığın adam. İmma bulmayınlar. Bunda kişiler, eğer adamlar yakşılık kılırsa, biz hem yakşılık kılamız deyişedi. Eğer adamlar zulüm kılırsa, biz hem zulüm kılamız deyişedi. Bunu örneğe geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer adamlar yakşılık kılırsa, yakşılık kılışke, eğer yamanlık kılırsa, zulüm götmezlikke özüyle dörgetiler dedi. Şunu alayım mı? Köpçeliğini maksa şunu kılalımız bizden demeyeler. Müslüman adam imma bu muydu? Şunu alayım mı? Yaraş adamı, yaraş mıydı mı? Çüş adamı, çüş müydü mi? Çöntegi yet adamı, yet miydi mi? Kılı oradı. Çünkü kim kılı yaptı?
Ko'pchilik nima desa biz ham o'sha da endi deydi. Shu odam immo bo'ladi. Chunki ko'pchilik aroq ichamiz ichib qo'yaveradi. Ko'pchilik jumaga boramiz desa nima qilib qo'yaveradi? Jumaga ham borib qo'yaveradi. Musulmon o'g'ilbolalar jo'ralarni orqalarda erchitinglar. Sizlar modan diktovat qilinglar. Chunki sizlarda dininglar bor. Sizlar dinga, oyatga, sunnatga suyanyapsizlar birodarlar. Bular targ'ib qilayotgan narsa vaqtinchalik narsa. Xo'p, demak g'ayri dinlarda urf-odatiga ergashib bo'lmas ekan. G'ayri dinlardan hech narsani olib bo'lmaydimi? Nima deb o'ylaysizlar? Ularda nimalardan uzoq bo'lish kerak va nimalarni olish kerak? Oladigan narsalarimiz bor. Mumkin bo'lgan narsalar bor. Foydali ilm. Masalan, tabobat, kimiya, fizika, texnologiya, ilm fanda yetishgan yutuqlari, hayot uchun kerak bo'lgan foydali ilmlar, buni o'rganishlik kerak, ammo urf-odatlarni olmaslik kerak. Lekin afsus, afsus, ayni mana shu ilm fan texnologiyasini olmaydida, hozirgilar faqat turmush tarzini, hayotini to'y-to'y kundagi urf-odatlarni olyapti. Va mana shu narsa bilan taraqqiyotga erishish deb o'ylayapti odamlar. Taraqqiyotga qachon erishasan? Ularda ilm falini olib, ularda ilm fanda yuksalganingda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Utlubul ilma walau bis-sin." Xitoydan bo'lsa ham ilm o'rganinglar. Xitoyda aqida ilmi, hadis ilmi yo'q. Mushriklarning yurti. U yerda dunyoviy fan bor. Odamlarning kundalik hayotini yengil qiladigan, maishatini bir yengil qiladigan ilm bor. Modomiki harom emasmi shu narsa shariatimizda? Harom emas. Bizga foydasi bormi? Bor. Olishimiz kerak. Biz ularning ilm ma'rifatini, texnologiyasini, fizika, matematika yoki kimyodagi yutuqlarini olamiz, urf-odatlarni emas. Al-hikmatu dollatul mu'min dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Hikmat ya'ni ilm mu'minni yo'qotib qo'ygan moliga o'xshaydi. Qayerdan topsa shu ilmni, shuni olishlikka musulmon birinchi haqli odam deyiladi. Qayerdan bo'lsa ham. Adiblardan birini so'ziga quloq tutamiz, u aytadi. Har bir xalqni, har bir ummatni saqofati, ya'ni ilmdagi tajribasi, hayotdagi tajribasi, saqofati asalga o'xshaydi. Uzoq vaqtlar davomida mana shu xalqlar ilm tajriba gullaridan to'plagan asalga o'xshaydi. Uni olishlik kerak. Endi boshqalardagi ekan deb turib qimay qo'yish noto'g'ri bo'ladi, chunki asal ari sizni bir marta chaqib olsa nima? Asaladan voz kechib yuborasizmi? Yana shu o'rinda aytishimiz kerak bo'lgan yana bir so'z. Har bitta xalqni, har bitta ummatni saqofati, ilmi, ilmiy tajribasi butun bashariyatning mulki hisoblanadi. Odam bolasida ular. Ularni ilm fan deyotgan narsasiga biz ham haqqimiz bor, olishligimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari birodarlar, ilmni vatani bo'lmaydi. Nima degani bu? Qayerdan bo'lsa borib ilm o'rganiladi. Musulmon odam modomiki shariatda harom qilinmaganmi mana shu ilm? Bu narsani qayerdan bo'lsa ham borib o'rganishlik kerak bo'ladi. Xulosa, ilm fanda ajnabiy xalqlarga taqlid qilish mumkin. Ilm fanda. Ammo axloqda, turmush tarzida emas. Boshqa xalqlarni saqofati olinadi, ilmlari olinadi, ammo odatlari, turmush tarzi olinmaydi. Ularni turmush tarzi ularni nima qilyapti? Ammo afsus, hozirda musulmonlarning bolalari ayni turmush tarzini olyapti, urf-odatlarni o'rganyapti. Ilm fanini, texnologiyasini, saqofatini olmayapti. Farzandlarni, bolalarni tabiatini aynitadigan narsalardan yana bittasi bu dunyoni zeb-zinatiga, huzur halovatiga ortiqcha berilishlik, maishat parast bo'lishlik. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Forsda muqim bo'lib yashayotgan musulmonlarga maktub yozib shunday degan edi. Dunyoni zeb-zinatiga berilib ketishdan va ahli shirklarning shakliga kirib ketishlikdan ehtiyot bo'linglar. Kiyimlaridan da berilgan. Ahli shirklarni shakliga kirib ketishdan, ularda kiyim kechalarga aralashib kelishidan ehtiyot bo'linglar. Bu Umar ibn Xattobni musulmonlarga yozgan maktubi. Shuning uchun ey otalar,
qizlarimizga, o'g'illarimizga olib berayotgan kiyimlarni qaraylik. Qanaqa kiyim kiyib yuribdi? Mu'oz ibn Jabal roziyallohu anhuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Yamanga yuborar ekan shunday deganlar. Iyyaka wattana'um fa inna ibadallohi laysu bil mutana'imin. Diqqat qilinglar-da. Mu'oz ibn Jabalga payg'ambarimiz aytdilar: dunyoni zeb-i ziynatiga berilib ketishdan ehtiyot bo'l. Maishat paras bo'lib ketishidan ehtiyot bo'l. Chunki Allohning bandalari dunyoning zeb-i ziynatiga berilmagan bo'ladi. Maishat paras bo'lmaydi. Nima degani bu? Huzur halovat, qulayliklar, komfort hol edi doim. Bunaqa narsaning ichida o'sgan bola katta bo'lganda qiynaladi hayotda. O'zini ham qiynaydi bunaqa odam, boshqalarni ham qiynaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ixshawshanu fa inna ni'ma la tadum." Soddaro bo'lishga odatlaninglar. Ya'ni yeyishda, ichishda, turmushda, kiyim kechida soddaro bo'linglar, to'poraroq bo'linglar. Zero ne'matlar doim bir xil bo'lavermaydi. Borini shukr qilib yeb ketishni o'rgataylik bolalar. Shu kiymagan deb kiyib ketishni o'rgataylik. Injiq qilib yormaylik, to'pala yormaylik. Bo'ladi-yu, nonushtaga kirib qolasiz. Menga ko'k choy olib keling deydi. Menga pomol choy olib keling deydi. Amaki, restoranda zakaz qilasiz. Bu to'ychilik. Borini ichib ketavering, bo'lmasa indamay o'tiravering. Ha, endi agar ko'k choy ichsa, daringiz tushib ketsa, salomatligingiz haqiqatan ko'tarmaydigan bo'lsa, mayli, bunaqalar kam. Yoshlarni tabiatini aynishiga sabab bo'ladigan ishlardan musiqani ko'p eshitishlik. Musiqani ko'p eshitgan odamning qalbida Qur'on turmaydi. Va xususan hozirda yoshlarimiz eshitayotgan musiqalarni ko'rsangiz yoki eshitsangiz, bu narsani haqiqat ekanligini ikki marta ishonchingiz ortadi bunga. Chunki bundan bir 20 yil, 30 yil burungi aytilgan ashulalar bilan hozirgi ashulalar taqqoslab ko'rsa, odam qiynalib ketasan. O'sha klipini ko'rsangiz, 1 sekundda 4 ta kadr almashadi. Yana hamma hozirgi aytilayotgan musiqalarda albatta behayo ko'rinishlar bor. Shubhasiz. Endi bunaqa musiqa odamni tabiatini, farzandlarni tabiatini buzmaydi deb kim ayta oladi? Birodarlar, musiqani hammasi halol emas. Hammasi harom emas. Muboh bo'lgan o'rinlari bor, lekin harom bo'lgan o'rinlari ko'proq bo'lyapti. Maktabga ketyapti, mana o'sha tuxum musiqa eshitib ketadi. Maktabda o'tirib, orqa-orqa quloq tutib olib musiqa eshitib o'tiradi. O'sha telefonni olib bergan otalar, mana quloq solishimiz kerak bu gapga. Quloq solishimiz kerak. Uylanmagan, balog'at yetmagan bolalarning qo'liga qimmat telefon olib bermanglar. Agar juda ham zarur bo'lsa, eng oddiysini olib beringlar. Yana nima deydi? Bolasi odoblik, eslik, axloqli, hayoli, shijoatli bo'lishini xohlaydi bu otalar. Ota-onasini hurmat qilishini, ukalariga rahim-shafqat qilishini kutadi. Bolayini o'zi tiqib qo'ygan bo'lsa, mana shu chiga. Bolayini o'y-fikri, kiyinishi, yurish-turishi gapi ana shu g'arblarga o'xshashlik bo'lsa g'ami. Qayoqdan seni bolang tarbiyali bo'lsa? Televizor. Televizor. Bu alohida mavzu. Televizor tagida modalib o'tiradigan bo'lib qoldik. Shu bilan siz bilan bizni musulmon ummatini, musulmon farzandlarini vayron qildi, yakson qildi. Yana o'zimiz uyimizga olib kirib qo'ydik bu narsani, birodarlar. Hozirgi kunda hech kimga sir bo'lmagan odamlarni fe'lini aynishiga, axloqni, tarbiyani buzilishiga asosiy sabablardan biri bo'lib turgan televizor haqida suhbat qilgan bo'lamiz inshaalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: İmam-ı Tirmizi'den ketilgen hadiste La takunu imma'ten İmma bu meyler. Yani imma degeni adamlar nime kısa şunu kıpkete oradigen adamlar nime nakımese şunu kıpkete oradigen adam. Takuluna in ahsanen nasu ahsanna ve in zalamu zalamna. İmma bu meyler. Bunda kişiler eğer adamlar yakşili kılışsa biz hem yakşili kılamız. Eğer adamlar zulüm kılışsa bizlar ham zulm qilamiz deyishadi. Buning o'rniga sizlar agar odamlar yaxshilik qilishsa, yaxshilik qilishga,
Agar yomonlik qilsa, zulm qilmaslikka o'zlaringizni o'rgating. Kim nima qilsa, qilavermanglar. Immo bo'lmanglar dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. G'ayri dinlarga taqlid qilishlik musulmon odamga yarashmasligi haqida aytdik. G'ayri dinlarda nimasini olish mumkin, nimasini olish mumkin emas. Ularni urf-odatlari, turmush tarzlari, odatlarini olmaymiz. Ammo ilm-fan, texnologiya bo'ladigan bo'lsa, modomiki shariatda man qilinmagan bo'lsa bu narsa, ilm hikmatini olamiz. Payg'ambarimiz aytadilar: "Al-hikmatu dallatul mu'min, fa haythu wajadaha fa huwa ahqqu biha." Ilm hikmat go'yo mu'minning yo'qotgan molidek. Uni qayerdan topsa, uni qayerdan topsa ham bas uni olishlikka u haqlidir. Xulosa, g'ayri dinlarni, musulmon bo'lmagan xalqlarni ilm fanda yetishgan yutuqlarini, ilm fan tajribalarini, ilmini olamiz. Ammo urf-odatlari turmush tarzi olinmaydi. Chunki payg'ambarimiz bu narsadan siz bilan bizni qaytarganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keltirilgan sahih hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Mu'az ibn Jabal roziyallohu anhudan bu hadis. Qala nabiy sollallohu alayhi vasallam: La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba'atin. Qiyomat kunida bir mu'minning oyoqlari o'rnidan jilmaydi, qimirlamaydi, to'rtta narsa haqida so'ralmagunicha. Shu to'rtta savolga javob beradi, keyin o'rnidan jiladi. Birinchisi: An umrihi fima afnahu. Umrini nimaga sarfladi? Umri haqida so'raladi. Wa an shababihi fima ablahu. Yoshligi haqida so'raladi. Nimaga sarf qildi? Yoshligini nima bilan o'tkazdi? Wa an malihi min ayna iktasabahu va fima anfaqahu. Moli haqida savolga tutiladi. Qayerdan topdi? Qayerga sarfladi? Ajib. Qayerdan topganingizga ham javob berasiz, qayerga sarflaganingizga ham. Wa an ilmihi madha amila bihi. Ilmi haqida so'raladi. Amal qildimi ilmiga? Mana endi televizorga qaytamiz. Televizor, ovoz yozish asboblari, radio birodarlar, shubhasiz inson bolasi yetishgan, inson bolasi kashf qilgan ulug' narsalardan. Insoniyatning ulug' kashfiyotlaridan. Bu kashfiyotlar xuddi ikkala tomoni kesadigan qilichga o'xshaydi. Yaxshilikka ishlatsa ham zo'r asbob, yomonlikka ishlatsa ham zo'r asbob. Mana endi shariatimizda televizorning hukmi haqida bir nima deyilgan, shuni bilib olishimiz kerak. Halolmi yoki harommi? Birodarlar, hozir aytib o'tdik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini. Inson bolasi to'rtta narsa haqida albatta savolga tutiladi. Shundan birinchisi, umrini nimaga sarfladi? Siz bilan bizni ko'p vaqtimizni olayotgan mana shu televizor yaxshilikka sarf qildiryaptimi umrimizni yoki yomonlikka? Agar bu televizor odamlarga Robbini tanitish, aqidasini ta'lim berish, payg'ambar alayhissalomga bo'lgan muhabbatni targ'ib qilish, ibodat yo'llarini, ibodat rukunlarini o'rgatishlik bo'ladigan bo'lsa, bu yaxshi narsa. Agar bu televizor go'zal xulqlarni targ'ib qilish, bobolarini qoldirgan ulug' merosini xabarini yetkazish yoshlarga, bu ummatni o'tmishi bilan bugungi kuni bog'lash uchun ishlatiladigan bo'lsa, juda zo'r asbob bo'ladi. Agar shu narsalarga ishlatiladigan bo'lsa. Yoki ilm fanga targ'ib qilinsa, odamlarga foydali bo'lgan narsalarda ta'lim beradigan bo'lsa, dunyoviy ishlarida ular bilmagan narsani foydali ishlarda o'rgatadigan bo'lsa, albatta mumkin. Bu narsani hech kim inkor qilmaydi. Agar kimdir mana shu narsa mumkin emas, mutlaq harom deydigan bo'lsa, bu odam qattiq adashadi. Farzandlarimizni yaxshi tarbiya qilishlikka xizmat qiladigan bo'lsa, haromiyatlar bo'lmaydigan bo'lsa, televizor foydali asbob, xuddi qilichga o'xshaydi. Ammo agar bu televizor aqidani buzilishiga, buzuqchiliklarga, axloqni ko'tarilishiga, farzandlarni ota-onalarga oq bo'lishiga sabab bo'lsa, ming yillardan beri ifloslik deyilgan bachavozlik, fahsh munkar ishlarni madaniyat taraqqiyotda berayotgan bo'lsa,
erkakka erkakni uylanishini zamonaviy deyilayotgan bo'lsa, ayollarni avratlarini ochib mana shunga o'xshab yurishlik moda deyilayotgan bo'lsa, agar harom ishlarga targ'ib qilayotgan bo'lsa, bunandaqa televizorda biz halol deyolmaymiz. Demak, bu televizorda halol yoki harom bo'lishligi uni ishlatayotgan odamni o'ziga bog'liq. O'ziga bog'liq. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan har bitta odam agar bunaqa narsalarni ko'rsatadigan bo'lsa, bunaqa programmalarni, bunaqa narsalarni hech qachon halol deya olmaydi. Odamlar ikkita zo'r narsani o'ylab topishgan. Bittasi kitob, bittasi televizor. Ajib. Ikkinchisi birinchisini o'ldiryapti hozir. Ikkinchisi birinchisini o'ldiryapti. Agar kitobni o'zingiz tanlab, istab, o'zingizni dunyoqarashingizga, didingizga to'g'ri keladiganini topib o'qisiz, televizorda sizga ko'rsatgan narsani ko'rasiz. Televizorda sizga nimani bersa shuni ko'rasiz. Tanlay olmaysiz. Demak, insonlar o'ylab topgan zo'r narsalarning bittasi kitob, bittasi televizor, lekin taassuf bizi zamonimizda televizor kitobni yo'q qilyapti. Birodarlar, kitob o'stiradi odam. Televizor birodarlar pasaytiradi. Kitob aqlni o'stiradi, televizor aqlni o'ldiradi. Buni o'zingizlar ham yaxshi bilasizlar. Shu televizorga taalluqli bo'lgan izlanishlarda natijasidan bittasi tili chiqmagan yosh bola bo'lsa, 1 yoshga yetib yetmagan televizorda tayda o'tiradigan yosh bola bir kunda 4 ta so'z o'rgansa, ko'chada yuradigan, shu televizorda tayda yotmaydigan, ko'cha changitib, loy bosib, tosh otib yurgan bola 8 ta so'z o'rganar ekan. Yosh bolaning aqlini rivojlanishligini televizor pasaytirib qo'yar ekan. Endi biz nima qilamiz? Bitta mutfoyni qo'yib ber, qo'p. Abdir hammasini qamab qo'y, jim o'tirishadi. Shunga o'xshagan aqlini pasaytiradigan, rivojlanishdan to'xtaydigan, ularni miyasini qotirib qo'yadigan narsalarni ko'rsatmanglar-da, farzandlaringiz katta bo'lganda minnatdor bo'ladi. Mana shu zamonaviy hikmatlardan boy odamlarning uyida katta kutubxona bo'ladi. Kambag'al odamlarning uyida katta televizor bo'ladi. Qaytarib aytamiz. Hozirgi zamon hikmatlaridan, mana shu internet hikmatlaridan boy odamlarning uyida katta kutubxonasi bo'ladi. Kambag'al odamlarning uyida katta televizori bo'ladi. Uyida 100 ta kitobi bor odam qo'l ko'tarib qo'ysin-da. Televizorda so'ramayman nechtaligini, qanaqaligini. 100 ta uyimda kitobim bor, mayli o'qimagan bo'lsa ham, dadasidan qolgan bo'lsa ham. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, rahmat, 50 ta. Xo'p, yaxshi. Endi o'sha 100 ta kitobni o'zini cho'ntagidan pulga olganlar qo'l ko'tarib qo'yinglar. 100 ta, barakalloh. Bu bitta bo'ladi, ikkita ekan bo'ldi. Endi televizorda o'zini pulga olganlar qo'l ko'taringlar demayman. Qaraylarda, kitob insonda aqlini o'stirar ekan, bolalarimizni aqli yetuk bo'lishiga sabab bo'lar ekan, bu kitobga pul sarflamaymiz. Ammo bolalarimizning miyasini ko'proq qotirishga ishlayotgan televizorga zo'rga pul sarflaymiz. Mana qasi chiqibdi. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Birodarlar, bolalaringizni televizorda oldiga o'tkazib qo'yapsizlar, nazorat qilmayapsizlar, xohlagan narsasini ko'ryaptimi? Bolalaringizdan zo'r bir aqlli, idroki, ilmli odam chiqishini kutmanglar. Chunki ular o'zlari tanlab ko'rayotgan narsa ularning aqlini o'stirmaydi. Ularning aqlini qotiradi, buni teskarisi. Noto'g'ri aytgan bo'lsam aytinglar. Agar e'tibor berilsa, televizorlarda qo'yilayotgan dasturlarni juda ko'pida, agar hammasida bo'lmasa, hayosizlik, fahsh, zino, o'g'irlik, zulm, zo'ravonlik targ'ib qilinayotganligini ko'ramiz. Bu qo'yilayotgan programmalarda, ko'rilayotgan kinofilmlarda xiyonat oddiy narsa deb qaraladi. Er-xotinda ajrashib ketishligi mushkul emas. Chunki bugun mom bilan ajrasa, ertasi kun narigi bilan o'ynashib ketaveradi. Agar birodarlar televizorda shu narsalar ko'rilayotgan bo'lsa, biz bunaqa televizorda halol deya olmaymiz. Demak, televizorda hammasi halol emas,
hammasi harom emas. Farzandlarimiz shuni farqiga boradimi o'zlari? O'zlari qaysini ko'rish kerak, qaysini ko'rmaslik kerak, ko'rmaslik kerak, ajrata oladimi? Yo'q. Kim ajratib bera oladi uni? Siz bilan biz. Lekin qilyapmizmi shuni biz? Bu shunaqa darslarki eshitib qo'yib chiqib ketadigan narsa emas, birodarlar. Mana hozir men har birta televizorga taalluqli narsani aytganimda men o'zim qanaqaman? Men shuni nazorat qilyapmanmi? Bolalarim qanaqa deb turib o'zingizlarga olinglar. Ey birodarlar, farzandlarni tarbiyasiga avvalam aytganman, vaqtimiz yo'q. Vaqtimiz bo'lsa, toqatimiz yo'q. Vaqtimiz ham toqatimiz ham bo'lsa, farzandlarga beradigan ma'lumotimiz yo'q. Agar ma'lumotimiz ham bo'lsa, tugab qoladi 2 kunda. Ammo bolalarimizning buzilishiga xizmat qilayotgan programmalarni qo'yib o'tkazib qo'yyapmiz. Sud kelib o'tirib kerak bo'lsa. Hamma asrlarda yashab o'tgan ulamolarimiz islom shariati 5 ta narsani muhofaza qilishni o'z ichiga oladi deyshgan. 5 ta narsa bor, mana shu narsani shariati islomiy muhofaza qiladi. Dinni saqlash, aqlni saqlash, nasl-nasabni saqlash, nafsni saqlash hamda molni saqlash. Shariat mana shu 5 ta narsani muhofaza qilishlikka siz bilan bizni chaqiradi. Shariatga amal qilsak, mana shu 5 ta narsani biz saqlaymiz. Qur'onda kelgan oyatlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari mana shu narsaga birodalar hammamizni buyuradi, targ'ib qiladi. Endi mana shu 5 ta narsani oldida, 5 ta narsani oldida televizorni tutgan o'rni qanday? Dindan odamlarni turli yo'llar bilan, hilalar bilan to'slayotgan bo'lsa, har xil oqimlarga, har xil firqalarga da'vat qilinayotgan bo'lsa, dindorlarni, islomni, musulmonlarni qoralashlikka xizmat qilayotgan bo'lsa, birodarlar, musulmonlar qilgan, qilmagan ishni musulmonlarga to'ngashlik mana shu televizorda bo'ladi. Hech kim tekshira olmaydi-da buni kim qildi, rostdan aytyapsanmi yo tuhmat qilyapsanmi? Muhimi aytilishi. Dindan odamlarni turli yo'llar bilan, hiylalar bilan to'slayotgan bo'lsa, dinni saqlash edi o'zi shariatimizdan maqsad. Aqlga mutloq kelmaydigan narsalarni madaniyat deb aytayotgan bo'lsa, erkak erkakga uylanyapti, xotin xotinga uylanyapti. Agar bu televizorda zina ochiqchasiga targ'ib qilinayotgan bo'lsa, demak, nasl-nasab birodarlar aralashib ketadi bir-biriga. Nafsni buzilishiga olib kelayotgan bo'lsa-chi, televizordagi targ'ibotlar. Ruhiyati, tushunchalari, dunyoqarashi. Qarang, insonni tabiatiga to'g'ri kelmaydigan narsa. Haligi to'q shoular ko'rsatadi, qo'ng'izni yeyotgan bo'ladi. Shuni yesang, keyingi etapga o'tasan deydi. Insonni insoniyligini o'ldiryapti bu programmalar, bu dasturlar. E'tibor beramizmi shu narsaga? Yoki nimani ko'zimiz orqali quysa qabul qilaveramizmi? Molni ehtiyot qilishlikni buyuradi shariat. 5 ta narsani bittasi molni ehtiyot qilish. Bilasizlarmi, odamlar iste'molchilar jamiyatiga aylanib qolgan. Ana shu o'zlaridan bittasini aytgan gapi, mana shu reklamalarda qo'yilaverganligidan odamlarning hayotining mazmuni o'zlariga kerak bo'lmagan narsalarni ortidan quvishga aylanib qoldi. Qaytarib aytaman. O'zlariga kerak bo'lmagan narsalarni orqasidan quvolab yurishlik odamlarning hayotining mazmuniga aylanib qoldi. Kerak emas edi u narsa. Ammo shu qo'yaverganidan bizni ongimizni ham boshqaryapti. Birodarlar, nima yeyishimiz kerakligini ko'rsatyapti, to'g'rimi? Tishingizni qaysi pastada yuvish kerakligini o'rgatyapti. Ha, bolangizning orqasini qaysi qog'oz bilan artishdan o'rgatyapti. Hamma narsani ko'rsatyapti. Sen o'ylama. Sen biz aytganda qilsang bo'ldi. Sen faqat mononi ol, mononi ye, mosav oldi berma. Siz bilan bizni ongimizni boshqaryapti bu reklamalar. Shampun olish kerak. Magazinga kirdingiz. Shampunlar rastasiga qarab turib, qaysi markalarni istaysiz? Xo'p, ketdi. Shunda kirdingiz, zubni past olish kerak. Birinchi qaysi brendni istaysiz? Choy rastasiga bordingiz. Birinchi qaysi choy xayolingizga keladi? Sizlarni miyalarga, bizni miyamizga quyib qo'yyapti. U haligi zambirimi ne bo'lyapti akalar?
Doğru mu? Ha, yani bu olan bu aynı dinimizde düşman bugün Yahudlarını işler çıkarken mahsulatları. Hut düşünün mukabelede Müslüman yurtlarda işler çıkarılıyor mahsulatlar var. Özümüz yurttaki başka Müslüman ülkelerde de. Onlar da reklaması buna kattırması için onu görsek ağımız gelmeydi. Bizi ongümüzü başkar yaptı bu televizyon. Sen fakat biz etken insanı kıl, fikir kıma, oylanma, fakat tomaşa kıl, eşit, dam ol. Kesin zor buladı şu. Hursançılık buladı. Fakat hursançılık. Vel asır, innel insan elefi, husur. Asır ki kasam dedi Allah-u Teala, insan bolası dünyaya kepti ki ziyan dedi yaptı. Ziyan da insan, fakat iman keltirirse, yakşamal kısa, hakkı çakırsa, sabır kısa ziyandan hal edese, bunlar hayat fakat kuvanç, hursançılıkdan ibaret hayat dedi yaptı. Hayatımızda bolarken açık hakikatte açıktan başka nasıl toplamı yapız buradalar. Ben az oturup sizler cümlede hani. Yüzde ayalıyız, kızıyız, oğluyız. Neme köreyken gene bilesin mi? Lekin siz para balıyızken yani ulap koyduyız. İnternette bir sıkı sıkarsan yani ulap koyduyız. Neme köreyken gene bilesin mi? Telefon tuzatı alıyor ülkelerimiz aytardı. Damla dedi, kızlar telefonla geldi dedi. Yani bunlarda işe yapamaz o zaman. İstoryasını karasın, üyatıp getirsen de yaptı. Ha, hani internet kekirgen de istorya degen cahib oladı. Kaç günü, net sop, kaç saatte oturgen, ne maladı körgen. Kız vallar. Koluge kımmat telefonunu obergen otalar eşlik boyular. Yüz yıllardan beri, min yıllardan beri orda omuzda batalgen nasalar, kol aleydiyle yaptı, ana şu dasturlarda. Avratın yapıp yürgen ayollarını, hayosini yo'qotmagan pokiza ayollarni orqada qo'ygan qoloqlar deyilyapti. Allohning hukmida yurib, o'zining iffatini, pokizaligini saqlab yurgan ayollar bu yil qisib yuradi. Chunki jamiyatni ongini shunday boshqarib tashlagan. Kim? Televizor. Odob, axloq, insoniylik, odamlikka chaqirilmayapti bu programmalarda ko'pida. Aksincha bu sifatlar yo'q bo'lishiga sabab bo'lyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytadilar, la zarara va la zirar. Buroga zarar berish ham yo'q, birodan zarar ko'rish ham yo'q. Buroga ham zarar qilma, o'zing ham zarar ko'rma. Mana birodarlar, mana shu zamonamizda o'tkazilgan bir tajribani aytib beraman sizlarga. Ana shu g'arb mamlakatlarining birida maktab o'quvchilariga ya'ni yoshlarimiz qanchalik bu telefon, kompyuter, televizorga ko'nikib ketganligi, busiz tura olmasligiga bitta misol. Hayotiy misol. Tajriba o'tkazilgan eksperiment 8 soat televizorni ham, kompyuterni ham, planshetda ham, internetda ham ulamaydi. 8 soat mana shu narsalarsiz umr o'tkazishlik. 68 ta bola o'zi rozi bola xursandchiligi bilan qatnashgan. Talab ertalabki soat 8 dan kechki soat 4 gacha mana shu kommunikatsiyani yaxmaydi. Buni orasida uxlashi mumkin, agar tozalashi mumkin, kitob o'qishi mumkin yoki qandaydir biror narsa bilan mashg'ul bo'lishi mumkin. Faqat boyagi biz aytgan narsalarni ishlatmaydi. Bilasizlarmi? 68 ta boladan nechta bola 8 soatga chidash bergan? 3ta. 3ta. Shunday deb qo'yilganki, shartga. Agar o'zingni noqulay his qilishni boshlasang, darrov yig'ishtiraver. Seni bir musibatga kelishingga biz javobgar bo'lmaylik deydi. Tajriban o'tkazuvchilar. 3ta. Usiz turolmaydi. Bu 3tani 2tasi o'g'il bola, 1tasi qiz bola bo'lgan. Haligi 8 soat chidash berganda bittasi nima qilgan? Hali kemani konstruktorini yasagan. Shu bilan 8 soat o'tkazgan. Ikkinchisi kaleysasi bor ekan, kaleysani tushirib boshqatdan tergan. Qolganlari chidash bermagan. Nima degani bu? Bu xalqlar mana shu telefonga, televizorga, internetga, planshetga, kommunikatsiyaga shunaqa berilib ketganki, ajralmay qolgan. Tajriba o'tkazayotganlarda aytgan so'zidan birontasi uxlashga harakat qilib ko'rmagan ekan. Kunduzi uxlashga harakat qilib ko'rmagan. Nimaga desa, tinchlik bilan urushib qolgan bular, jimlik bilan urushib qolgan. Jim turolmaydi. Uxlashlik uchun quloqda player bilan, musiqa bilan uxlash kerak yoki birorta bir qo'yilgan televizordagi kino bilan uxlash kerak. Birontasi yotib 2 soat uxlayveray degan narsa yo'q bo'lgan. Chunki jimlik bilan urushib qolgan bular.
O'zingizlarda ham olinglarda. WhatsApp bor, WeChat borlar, ertaman turib kim nima xabar yorgan deb qaraysizlarmi? Kulasizlar. Nima jo'natdiki? Hali bir muhimroq narsa bo'lsa bo'pti endi. Qayerdagi bachkana narsalar keladi. Usiz tura olmaydigan bo'lib qolganmiz. Demak, zarar ko'rish ham yo'q, zarar ko'rsatish ham yo'q. Agar televizor odamlarni harom ishga targ'ib qilayotgan bo'lsa, biz buni halol deya olmaymiz. Bu dasturlarda jamiyatni shahvoniylikka maxfiy ham, oshkora ham suratda targ'ib qilinayotgan bo'lsa, albatta bunaqa programmani ko'rishing musulmonga harom bo'ladi. Chunki bunaqa programmalar, birodarlar, musulmonning aqidasini buzilishiga olib boradi. Jamiyatda fasodni yoyilishiga olib keladi. Bu esa shubhasiz harom. La zarara va la zirar. Birodarlar, dinimiz farzandlarni qana qilib tarbiya qilishlik kerak? Kerakli, yetarli ko'rsatmalarni qoldirib qo'ygan. Dinimizda hammasi bor. Faqat rioya qilishlik kerak. Rioya qilishlik kerak. Bolalarimizning axloqi go'zal, shaxsiyati kuchli bo'lishi uchun, mard, saxovatli, kechirimli bo'lishi uchun, ikki dunyoda sizni saodatingizga sabab bo'ladigan farzand bo'lib yetishish uchun ta'lim tarbiya yo'lini mahkam ushlashimiz kerak. Agar shunday qilsak, farzandlarimiz ko'zimizni quvonchiga aylanadi. Mana shu darslarni tayyorlashlik asnosida tarbiyaga oid bir qancha kitoblarni varaqlab ko'ramiz. U davrda internetda, telefonda zarari haqida yozilmagan ekan, chunki yo'q edi ekan. Ular faqat televizorda zararni yozishgan ekan, endi internetda, kompyuterda, telefonda zararni biz o'zimiz topib gapirishimizga to'g'ri kelyapti. Demak, 20 yil burun mana shu muammo, mana shu balo yo'q edi. Ammo hozir paydo bo'ldi. Kompyuter haqida. Zamonaviy hikmatlardan aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa, ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan. Aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa, ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan. Kompyuter o'yin o'ynaganlar albatta bor ichimizda, yoshlar. Siz menga kompyuter o'yinidan, mana shu sizlar o'ynayotgan kompyuter o'yinlardan bitta foydani ayting, men sizga 5 ta zararni aytib beraman. Qonxo'rlik, shafqatsizlik, haromiyat. O'sha bir suratni ko'rsatishdi bolalar, mana shu hali otib chopib yuradigan o'yinda bittasida bitta maxfiy eshigi ochilishi uchun o'yinda keyingi darajaga o'tish uchun yerdagi bitta kitobda bosish kerak ekan. O'sha o'yinda qahramon. Qanaqa kitob ekan u? Qur'on ekan. Qur'onni shunday qo'yib qo'ygan, o'ynayotgan odam qaramaydi, bola shunday bossa haligi eshigi ochiladi. Yana qaytarib aytaman. Kompyuter o'yini o'ynaganlar yoshligini nimaga sarfladi deb so'raladi qiyomatda. Vaqtini nimaga sarfladi? Umrini nimaga sarfladi? Molini nimaga sarfladi? Kompyuter o'yinlari o'ynaydigan o'yinxona ochgan akalar eshitib qo'yinglar shu narsalarni. Eshitib qo'yinglar. Televizor singari kompyuter ham ikkala tomoni kesadigan qilich. Yaxshilikka ishlasangiz juda yaxshi asbob. Yomonlik ishlasangiz juda ham yomon asbob. Bu nimaga bog'liq? Kimga bog'liq? Farzandlarning tabiati aynishib, farzandlarning fe'li aynish haqida gaplashyapmiz. Shundan bittasi televizor, shundan bittasi kompyuter. Birodarlar, kompyuter o'yiniga bog'lanib qolishlik xuddi narkotikka, giyohvand bandalarga ko'nikib qolishlikka barobar qilinyapti. Shu psixologlarning, doktorlarga gapirganda narkotikdan ko'ra kompyuter o'yinga bog'liqligini zarari kattaroq ekan. Chunki voqelikdan, realni hayotdan uzilib qolar ekan bunday odamlar. G'ami o'sha keyingi zonasi. G'ami keyingi seriyasi. Hozirgi davrda mana shu g'arbda alkogol, tamaki, narkotikka bog'lanib qolishlikka o'xshagan kasallikni deb mana shu kompyuterga bog'lashlar aytilar ekan. G'arb o'lkalarida mana shu kasallikni davolashga maxsus tashkilotlar bor ekan.
kompyuterni zavisimizdan chiqarar ekan. Inechi qarasiz bolangiz o'ynayapti, "O meni bolam zo'r hacker bo'lib qoldi." Yo, hakermisiz bolangiz? O'sha bolangizdanchi menga bitta jadval tuzib berganda, maktabda o'qiyotgan hali nimani dinevnigini jadvalni chizib berdi endi, balodi ham bilmaydi u. U faqat o'yindagini biladi u. Sizni kompyuterdan bola zo'r o'ynayapti, butun bo'lmas, kichik qaramasdan bo'lsadi meni o'g'lim kompyuterlar deydi. Siz bitta vazifani bering, mana suratni qo'yib, tayiga hayit bayramingiz bilan deb yozib ber, bitta slayd tayyorlab berdingda, balodi ham bilmaydi bolangiz. Lekin olib bergansiz. Olib bergansiz. Nazorat qilinglar bolalar. Nazorat qilinglar. Ko'z ketadi. Asab ketadi. Sog'lik ketadi. Aql ketadi. Faqat zarar. Doktorlarda aytishiga qaraganda, mayda yoshdagi bolalar kompyuterda 20 minut o'tirish kerak ekan. U ham har kuni emas. Kattaroq yoshga yetgan bolalar 1,5 soatgacha o'tirishi mumkin ekan. U ham har kuni emas. Bolani tabiatini buzilishiga eng katta sabab, birodarlar, ota. Bolasi kimlar bilan do'st bo'lib yuribdi? E'tibor bermagan ota. Bolasi ko'rayotgan kinolarni nazorat qilmagan, nimalarni yaxshi ko'rayotganiga e'tibor bermagan ota. Bolasini xonasiga parabolistik antennani o'rnatib berib, o'zini holiga tashlab qo'ygan kim? Ota. Ayoli va qizlarini avrati ochiq holda yurganligini ko'rib indamagan kim? Ota. Ayolini tinmasdan serial tayidan chiqmayotganligini ko'rib indamayotgan kim? Ota. O'g'lidir, qizidir, maktabiga yoki jamiyasiga qachon bordi, qachon qaytdi tekshirmayotgan kim? Otasi. Ota. Maktabiga bolasining orqasidan borib qiziqishmagan, qiziqmayotgan o'qish haqida kim? Ota. Balog'at yetmagan bolasiga uyali telefonda qimmatini olib berib, internetlarga doimiy ulab qo'ygan kim? Ota. Internetni yuklab, xohlaganini ko'r deb qo'yib bergan kim? Ota. Televizor ham emas ekan o'zi. Kompyuter ham emas ekan. Telefon ham emas ekan, internet ham emas ekan, bolaning tabiatini anglatayotgan aslida. Nima ekan? Kim ekan? Otalar, qiyomatda javob berasizlar. Qiyomatda javob berasiz. Endi ota shunaqa bo'lgandan keyin bola qayoqdan axloqli bo'lsin? Qayoqdan odobli bo'lsin? Qayoqdan otasini haqqini rioya qiladigan bo'lsin? Aytinglar-chi, farzandlarimiz kiyimlarida kimga o'xshashga harakat qilyapti? Gapirayotgan so'zlarida kimlarga o'xshashga harakat qilyapti? Fikrlari, muomalalari, qiziqishlari, o'yinlari, g'amlari kimga taqlid qilyapti bolalarimiz? Qayoqdan olyapti bu narsalarni? Endi otalarda ham o'zi g'ami, o'yi, fikri, pul topish, mansab, hokazo dunyoda latalutasi bo'ladigan bo'lsa, bolasining ulfatlari bo'yiga bo'lsa, bolasining qizishi va qiziqishlari bo'yidaqa bo'ladigan bo'lsa, qayoqdan bolasi axloqli bo'lsin? G'arbga taqlid qilishlik hozirgi kunda shubhasiz islom ummatini boshiga kelgan katta balo bo'lib qoldi. Musulmonlar bir ruhiy bir mag'lubiyatga uchragandek bo'lib tuyulyapti. O'zlarini hech kim emas, qo'lidan hech narsa kelmaydigan bir ikkinchi sort odamda his qiladigan bo'lib qoldi. Nima uchun? Musulmonlar dunyoga nimalarni taqdim qilganligi, bu musulmon ummat dunyoni o'sib rivojlanishiga nimalarni berganligini bilmaganligi uchun, tarixini bilmaganligi uchun biz hech kim emasmiz deb ruhiy mag'lubiyatga uchrab turibdi. G'arbga taqlid qilishni boshlandi. Koshkida bir ilm fanda, texnologiyada erishishlik bo'lganida, afsus, bu narsalarga qiziqmaydi. Faqat ularni turmush tarzini o'zi yuqtirishga harakat qiladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima." Alloh taolo aytadi: "Yo'q. Parvardigoringizga qasamki, to ular o'z o'rtalarida chiqqan kelishmovchiliklarda sizni hakam qilmagunlaricha va keyin siz chiqargan hukmdan dillarida hech qanday tanglik topmay, to'la taslim bo'lmagunlaricha, bo'yinsunmagunlaricha zinhor mu'min bo'la olmaydilar." Qachon musulmon bo'lamiz komil? O'rtamizda muammo chiqqanda yechimni payg'ambar alayhissalomdan so'rasak.
Payg'ambar alayhissalom chiqargan hukmga taslim bo'lsak va qalbimizda zarracha g'illig'ashlik qolmasa. Qaytarib aytaman. Oramizda chiqqan muammolarning yechimini payg'ambarimizdan so'rasak. Payg'ambarimiz chiqargan hukmga rozi bo'lsak va qalbimizda tamomiy taslim bo'lib g'illig'ashlik qolmaydigan bo'lsagina mu'min bo'lamiz. Hayotimizdagi muammolar yechimini kimdan o'rganyapmiz? Qaysi kiyim kiyish kerak? Qayerdan olyapmiz yigitlar? Ko'zimizni katta ochaylik. Xulosa, farzand otaning zaxirasi, onaning zaxirasi. Farzand ota-onani jannatga yetaklab oboradigan bir sabab asbob. Bu axloq haqidagi darslarimiz yana davom etadi. Mana shu darslardan ko'zlagan maqsadimiz nima edi? Ota-onalar mana shu darslarni eshitsin. Takror-takror eshitsin. Agar kerak bo'lsa, ayrim mulohazalarni yozib qo'ysin. Toki nimani qilish kerak-u, nimani qilmaslik kerak. O'zlariga bir aniqlab belgilab olsin. Ayrim o'rinda otalar qattiq qo'l bo'lishlik bolalarni axloqini yaxshi bo'lishiga sabablarning asosiysi dedi-da, haddan ortiq qattiq qo'llik qiladi. Arzimagan narsaga qattiq jazo. Mana shu jazodan qutulishi uchun bola ba'zida yolg'on gapirishlikka majbur bo'lib qoladi. Aslida yolg'on gapirishni xolamaydi bu bola ham, lekin boyaga aytganimizdek jazo uni yolg'on gapirishlikka majbur qilib qo'yadi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ushbu hadisi doim yodimizda turishi kerak. Allimu va la tu'annifu. O'rgatinglar, qattiq qo'l bo'lmanglar. Ta'lim beringlar, zo'ravon bo'lmanglar. Chunki qattiq qo'llik hammaning qo'lidan keladi. Osonda san narsaga uraverasan, san narsaga so'kaverasan. Bu tarbiya uslubi emas. Ammo agar ota yoki ona fahm farosatli bo'ladigan bo'lsa, bolasiga rozgo'ylikgina insonni najotga yetaklashligini bildiradi. Bunaqa ota-ona agar bolasidan xato o'tsa, darrov jazolashlikka shoshilmaydi. Xatoni tushuntiradi, xatoligini, mumkinmasligini anglatadi, to'g'ri yo'lni ko'rsatadi, nasihat qiladi, uqtiradi. Chunki insonni bir ishni qilishligi yoki qilmasligi o'zini ichidan chiqsa, bu yaxshi. Ammo bir ishni qilish yoki qilmaslikka tashqi omil majbur qiladigan bo'lsa, bu yomon. Chunki boyaga majbur qiladigan tashqi omil yo'q bo'lgandan keyin, kalta yo'q bo'lgandan keyin bilgan ishini qilaveradi. Ammo agar o'zini ichidan mana shu narsani qiladigan bo'lsa yoki bir narsani qilmaydigan bo'lsa, bu doim bola bilan birga bo'ladi. Yosh bolalardagi yolg'onchilik, birodarlar, ayrim holatlarda murabbiylarga borib taqaladi yoki ota-onaga borib taqaladi. Tarbiya berganlar sabab yolg'onchi bo'lishiga yoki bo'lmasam ota-onasi sabab bo'ladi. Albatta qattiq qo'l bo'lishlik oson. Muallim bo'lishlik qiyin. Yumshoq bo'lish ham oson, qattiq bo'lish ham oson. Nima qiyin? Masalan, kechirim deysiz, xo'p deb qo'rasiz, yumshoq gapirasiz, muloyimsiz. Doim muloyim bo'lishlik oson. Va xuddi shunga o'xshagandek, doim qattiq qo'l bo'lishlik ham oson. Kishi bir vaqtda o'zida bolasini qalbida o'ziga nisbatan ham haybatni paydo qilishi va shu vaqtning o'zida yumshoqlikni jamlashlik qiyin. Ham yumshoq bo'lish, ham qattiq bo'lish qiyin. Qattiq bo'lmangki oshiqcha sizdan noumid bo'lib ketmasin. Oshiqcha yumshoq bo'lib ketmang, taltayib ketmasin. Ham rag'batni, ham rahbatni qalbida his qilsin. Qo'rquv bo'lsin, umid bo'lsin. Chunki dinimiz birodarlar xuddi shu. Parvardigorimizning azobidan qo'rqib ibodat qilamiz. Rahmatidan umid qilib duo qilamiz. Bitta qanoti qushdi. Allohning azobidan bo'lgan qo'rquv bo'lsa, ikkinchi qanoti uni rahmatidan bo'lgan umid. Demak, xulosalaymiz. Qattiq qo'l bo'lish oson. Doim muloyim yumshoq bo'lish ham oson. Qiyini nimada? Qiyini ham bo'yiga qattiq qo'llikda, ham yumshoqlikda bir qila olishligingiz. Bolangiz sizni xayriyatingizdan, rahmatingizdan noumid ham bo'lmaydi, lekin jazoingizdan qo'rqib ham turadi. Tushunarli bo'ldimi formula? Demak, mana shu narsani agar o'zimizda jamlab olsak, bu tarbiyani eng bir to'g'ri ko'rinishlardan bo'ladi.
Agar birodarlar doim qattiqqo'l bo'laversangiz-chi, bu qiyin. Buni mevasi qanaqada? Buni mevasi achchiq. Ko'chadan keldingiz, bolalar o'zini qo'ygan joy topolmay qoladi. Chunki kirdingiz, zahar chachasiz, kirdingiz, so'kasiz, kirdingiz, urasiz. Buni mevasi qanaqa bo'ladi? Bolalarda sizga nisbatan muhabbat qolmaydi qalbida. Siz ko'chaga chiqib ketsangiz, uyda bemalol nafas olishadi. Siz ko'chadan kirsangiz, yana uyga bulutlar keladi. Bunaqa ochiqcha qattiq qo'llikni mevasi qanaqa? Bolalar uyga sig'may qoladi. Otadan qo'rqadi. Ortani ko'chaga chiqib ketishligi bayram, ammo qaytib kelishligi esa momo guldirak, chaqmoq, qor yomg'ir. Demak, erkak kishi ko'chadan uyga kelgan paytda farzandlari bayramdek qabul qilsa otasini kelishligini, bu ota demak tarbiyadan ajratib erishibdi. Ammo agar ko'chadan kirganingizda anadan keldi, bu mana qoraylik deb turib bezillab qoladi yana ham. Endi bu degani bir yo'li yalpetirib ham bormang, bir yo'li shalpetirib ham bormang. Agar sen ko'chadan kelishingni oila a'zolaring bayramdek qabul qilmasalar, demak sen ota sifatida muvaffaqiyatga erishmabsan. Mana endi har kim o'zi haqida o'ylayapti hozir. Plonkani qaytaradi. Masalan, oxirgi haftada mana 7 kun ko'chadan uyga kelganimda qana kutib olishdi meni. Har kim o'zi biladi. Har kim biz o'zimiz ham yosh bola bo'lib bizga qo'pol qattiq muomala qilganni hech qachon yaxshi ko'rgan emasmiz. Kim yaxshi ko'rganmiz? Yumshoq gapirgan, muloyim bo'lganni yaxshi ko'rganmiz. Endi birodarlar, bu bolalarga Alloh taolo siz bilan bizni omonatdor qilib qo'ydi. Farzandlar siz bilan biz uchun Allohning bergan hadiyasi. Qiyomatda bular haqida hisob-kitob qilinamiz. Agar biz g'amini qilmasak, biz tashvishini qilmasak kim qiladi? Siz otasi bo'lib turib uni yolg'onchi bo'lmasligiga bir qattiq harakat qilmasangiz, maktabdagi o'qituvchisi qaysi biri yulgusin? Yoshligidan rozg'onlikka odatlantirishlik sizga kerak, otasingiz. Endi bog'cha opasi 20 ta boladan qaysi biri yulgusin? Sizga kerak. Sizga kerak. Demak, bolalardagi yolg'onchilikni sabablardan biri bu murabbiylar yoki ota-onalar. Shuning uchun tarbiya sohasida shug'ullanayotgan odamlar, muallimmi, bog'cha opasimi yoki bir boshqa bir tarbiyaga aloqador bo'lgan odamlar aniq ishonish kerak. Tarbiyalanayotgan bolalardagi hamma muammo muallimga borib taqaladi. Yoki ota-onaga borib taqaladi, yoki murabbiyga borib taqaladi. Agar o'qituvchi haddan tashqari yumshoq tabiatli bo'lsa, sinfda qanaqa o'tirish bo'ladi? Masalan, yumshoq tabiatli domlan darsida hech kim jim o'tirmaydi, hamma baqircha qirqiladi, to'polon qiladi. Bu ham xato. Endi oshcha qattiq qo'l bo'lsa-chi? Qarang, muloyimlik sinfda fazo, tartibsizlik bo'lishiga sabab bo'lyapti. Endi sinf tartibsiz bo'lib ketgandan keyin o'qituvchi nima qiladi endi? Qattiqlik qiladi. Endi mana shu o'rinda o'qituvchi bolalar shuna qilmasam to'polon qilish voratda deb turib, o'zini qattiqqo'lligini bolalarda to'poloniga to'ngamaslik kerak. Balki men o'zi noto'g'ri ish qilganligim uchun sinfimda bardak bo'lib ketyapti deyish kerak. Tushunarli bo'ldimi? Yana boyagi so'zimizni qaytaramiz. Bolalardagi ayrim nuqson kamchiliklar ota-onasiga borib taqaladi yoki muallim murabbiylarga borib taqaladi. Yosh bolani yolg'on gapirishga nima majbur qiladi o'zi? Jazodan qutulish uchun yolg'on gapiradi. Yoki o'ziga bir e'tiborni qaratishlik uchun yolg'on gapiradi. Yoki biron bir o'zini bir muammosi bo'lsa, shuni hal qilishlik uchun yolg'on gapiradi. Stress holatidan chiqishlik uchun. Stressda o'zbekchasi nima bo'ladi? Asabiylik. Tushkunchilik, tushkunlik. Xullas o'shnaqa, sizlar aytayotgandaqa, shu stressdan chiqib ketishlik uchun qiladi. Yoki bo'lmasam, atrofidagi unga salbiy ta'sir ko'rsatgan odamlar yoki holatlar sababli. La takun layinan fatu'assir va la qosiyan fatukassir. Qoidani qarang. Ortiq darajada muloyim bo'lma, taltaytirib yuborasan. Ortiqcha qattiq ham bo'lma, sindirib yuborasan. Demak, tarbiyadagi qiyin ishlardan bittasi farzandingiz sizdan ham hayiqishligi, ham sizni yaxshiligingizdan umidvor bo'lishligini o'zingizda jamlay olishligingiz.
Çünkü birodarlar, mana şu ikkita sifat bizde bo'lishligi kerak. Parvardigor olam azza va jalla siz bilan bizga qanday ibodat qilishligimizni o'rgatgan. Mana duo. Narju rahmatak va naqsha azabak. Parvardigor, seni rahmatingdan umid qilamiz, azobingdan qo'rqamiz. Robbingni yaxshi ko'rasanmi, Robbingdan qo'rqasanmi? Degan savol bor. Nima deb javob berish kerak? Masalan, bir odamni gapiga quloq solasiz. Yo undan qo'rqaningizdan, yo uni yaxshi ko'rganingizdan. Qaysinisi to'g'ri? Ikkalasi ham to'g'ri. Robbimizni yaxshi ko'ramiz, rahmatidan umid qilamiz, azobidan qo'rqamiz. Farzandlarda biz bilan qilayotgan muomalasi ham mana shundan bir andoza olishligi kerak. Ham hayiqsin, ham yaxshi ko'rsin. Parvardigor azza va jalla, agar Robb uni u zotda aytganini qilsak, bizga qanaqa izzat ikrom ko'rsatishini yaxshi bilamiz. Va agar haddan oshib ketadigan bo'lsak, Alloh man qilgan ishlarga berilib ketadigan bo'lsak, qanday balolar boshimizga kelishligini ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun musulmon odam hech kim ko'rmayotganda ham, hamma ko'rganda ham bir xil holatda tura oladi. Ota, muallim, biror bir korxona mudiri, boshlang'ich sinflarda o'qituvchisi, umuman boshqaruvchilikka aloqasi bo'lgan har bitta insonga aytiladigan so'z, qattiq qo'l bo'lish oson, yumshoq bo'lishlik oson, ikkalasini jamlashlik qiyin. Birodarlar, mana endi o'g'irlik haqida so'z yuritamiz. Biz to'rtta holatda aytdik, shundan yolg'onchilikni ko'rib chiqdik. Birodarlar, o'g'irlik. Mana shu holat turli yurtlarda turlicha. Islomdan, iymondan, Allohdan bo'lgan qo'rquvdan uzoq bo'lgan, bu tushunchalardan uzoq bo'lgan xalqlarda bu o'g'irlikni ko'rinishi juda ham bir xunuk. Shubha yo'q. Har bitta yosh bola esini taniganidan boshlab, agar unga ota-onasi Alloh har bitta ishni ko'rib turishini tushuntirgan bo'lsa, har bitta qilingan ishga hisob-kitob borligi, har bitta aytilgan so'zga qiyomatda mukofot yoki jazo borligini bildirsa, albatta bunaqa bola o'g'irlikdan uzoq bo'ladi. Endi agar bolani o'z holiga tashlab qo'yiladigan bo'lsa, mana shu ma'nolar uni qalbiga kiritilmaydigan bo'lsa, mujrim va badbaxtga aylanadi. Demak, bolalar esini taniganidan boshlab ularga Allohni tanishlik kerak. Har bitta qilayotgan ishini Alloh ko'rib turadi deb singdirishlik kerak. Bu ishing uchun javob berasan degan narsani bolalarning tabiatiga, bolalarning bir zehniga, ongiga kiritishligi kerak. Shundan keyin yaxshilik umid qilinadi. Endi albatta bu yerda o'tirganlar shu yoshlik paytida nimanidir nima qilgan, bir olib ketib qo'ygan. Bu yosh bilan tabiatida bor narsa. Shayx Nabulsi aytadi, bundan 2 yil, 3 yil avval deydi, masjidga bir yosh yigit kelib qoldi. Baloat yosh yetib qolgan. Ilm majlislarida nihoyatda bir serqatnov bo'lib qolgan. Undiga bir gapirilsa bir ko'zidan tinmay yosh oqqan. Ilm majlislarida o'tirar ekan, ilmga bo'lgan rag'bati ham ziyoda bo'lgan. Nihoyatda bir chiroyli ko'rinishlarga kelib qoldi. To'satdan yo'qolib qoldi bu bola. So'rab surishtirsam, qamoqda ekan deydi. Sabab bir o'g'irlarda to'dasiga qo'shilib qolgan. Ana shu o'g'irlik qilishgan paytda shu to'da ko'chada ko'chani qarab turishlikka, haliga soqchilikka qo'yib qo'yilgan. Keyinchalik bu o'g'irlik bo'lgandan keyin bu o'g'rilar ushlanganda bu balani ham ismini aytishgan, natijada qamoqqa tushgan. Yomon ulfatlar, birodarlar, juda ham xatarli narsa. Chunki siz bolasi ko'chaga chiqib ketdi, kim bilan muomala qilyapti, nima ish qilyapti bilmaysiz. Bolalarda qanaqa yomon sifat bo'lsa, sigaret chekish, yoki aroq ichish, yoki bir o'g'irlik, shunga o'xshagan yomon sifat bolada paydo bo'lgan bo'lsa, bilingki, ko'chadan yuqtirdi shu narsani. Avvalgi darslarimizda aytdik, bola 70% narsani ko'chadan oladi. Teng tushlaridan 30%ini o'zining ota-onasidan oladi. Shuning uchun otalar, farzandlaringiz kim bilan yurganligiga e'tibor qarating. Rostgo'ylik omonat. Yolg'onchilik xiyonat. As-sidqu amana val kadibu xiyana. Mashhur qissa, hamma eshitgan, o'rni kelganda takrorlaymiz. Umrini o'g'irlik bilan o'tkazgan odam ana shu o'g'irlik qilib yurib bir odamni o'ldirishiga ham sabab bo'ldi. Qotillik ham qildi.
tutishdi. Qotillik qilganligi uchun qatl qilinishligi kerak. Uni qatl qilishligi uchun hukmda ijro qilgan olib chiqishdi. Shunda oxirgi tilagi so'raldi. Onamni bir ko'ray dedi hali o'g'ri. Ma'qul talab, onasini ko'rgizib olib keldi. Onasi yana kelganda tilingizni chiqaring, tilingizdan bitta o'pib olay o'limimdan oldin dedi. Tilini chiqarganda shat tishlab tilini uzib yerga tashlab yubordi. Onasini tilini uzib tashladi. Nima dedi? Law lam yakun hada lisan mushajjian li fil jaroim ma faqattu hayati. Agar mana shu til meni gunoh ma'siyat qilishlikka shijoatlantirmaganida hayotimdan ajramagan bo'lardi dedi. Bu nima qilganida bu? Bu tuxum o'g'irlaganida. Shu ko'chaga qadam bosib chiqib, qo'shinnikiga kirib tuxum ko'tarib chiqqan edi. Hayotida o'g'irlikni boshlagan edi. Lekin bilmaydi o'g'irlik ekanligini bu bola. Bu bola kichkina, o'g'irlik nima, to'g'rilik nima bilmaydi. Bilmay qilib keldi. Ona, alhamdulillah, bolam katta bo'lib ko'chadan uyga rizq topib kelyapti. Keyinchalik bu tuxum tovuqqa aylandi, qo'yga aylandi, xullas katta-katta ishlarga aylandi. Kim boshladi bu ishga? Ona boshladi. Agar shu til meni gunoh qilishlikka shijoatlantirmaganida men hayotimdan ajramas edim dedi. Agar yoshligida tushuntirib qo'yilganida bu narsa mumkin emasligi, haromligi, shu ishga yana davom etib kirishib ketmas edi. Demak, rostgo'ylik omonat, yolg'onchilik xiyonat. Bu ona xiyonat qilgan edi bolasiga. Harom ishni yaxshi ish deb yolg'on gapirgan edi. Bolasini o'g'irlikka ona o'zi o'rgatdi. Shuning uchun o'zini bolasini kamiketigi bilan, ehtiyoji bilan ishi bo'lmagan ota. Nimang bor, nimang yo'q, nima kaming bor, birodan bir narsani tortib olmagin, bir narsani o'g'irlab kelmagin. Ota agar parvoz qilmaydigan bo'lsa, bola ko'chadan topib boradi shu ehtiyojini. Bolangizni qo'lida bir narsa ko'rdingiz. Siz pul berganingiz yo'q. Telefonmidi, ruchkamidi, kitobmidi, nima edi? Sizdan pul olgani yo'q bunga, lekin qo'lida turibdi. Qayerdan olding? So'rang, so'rang. Chunki katta gulxan ham nimadan boshlanadi? Kichkina uchqundan boshlanadi. Kichkinagina tikan birodarlar qo'lga kirsa, oyoqqa kirsa qon oqizadi, jonni og'ritadi. Shuning uchun nazorat qilishlik kerak bo'ladi. Fazilatlarning onalari rostgo'ylik va omonat. Fazilatlarning onalari rostgo'ylik va omonat. Mana as-sidqu manjat deyiladi arab tilida. Rostgo'ylik insonni najotga boshlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari mana hamilar yaxshi bilasizlar. Habashistonga hijrat qilishgan. Birinchi hijrat Habashistonga bo'lgan. Ja'far ibn Abi Talib va boshqa sahobalar. Quraysh mushriklari ularni Habashistondan olib kelishlik uchun ikkita Qurayshlik kishini jo'natadi. Ulardan bittasi Amr ibn al-As. Borib Najoshiyni, Habashistonning podshosini musulmonlarga qarshi qalbini qayrab, qaytarib olib kelishligi kerak. Shunda musulmonlar yig'ilishib Najoshiy savol so'rasa nima deymiz degan masalani hal qilishdi. Aytishdiki, as-sidqu manjat. Rostgo'ylik najotga olib boradi. Nima bo'lsa bo'lsin, to'g'risini aytamiz dedi. Shunda Najoshiy bu yerda Amr ibn al-As o'zining sherigi bilan bu yerda musulmonlar turibdi. Musulmonlar haqida, payg'ambar haqida, nima uchun hijrat qilib kelganligi haqida so'radi. Ja'far ibn Abi Talib aytdi. Ayyuhal malik, kunna qawman ahli jahiliyya. Na'budul asnam va na'til fawahish va nusiyul jiwar va ya'kulul qawiyyu minna dha'if va naqta'ur rahm hatta ba'atha Allahu fina rajulan na'rifu amanatahu va sidqahu afafa. Ey podshoh, bizlar butlarga, sanamlarga ibodat qiladigan bir qavm edik. O'leksalarni yeridik. Fahsh, ma'siyat va fujurlarni qilar edik. Qarindoshchilik, qo'shnichilik aloqalarini uzar edik. Odamlarga aziyat yetkazar edik. Oralarimizda kuchlilar zaiflarga zulm qilar edi. Ya'ni johiliyat davrini bayon qilib berdi. Biz mana shunday holatda turganimizda Alloh bizga
qavmimizning eng nasabli bo'lgan, sharafli bo'lgan kishilardan birini payg'ambar qilib yubordi. U zot bizga risolatni olib keldi. Biz u kishini rostgo'yligi, omonatdorligi, iffatli ekanini bilar edik. To'g'risini aytdi. Payg'ambarimiz bekarga Habastonga hijrat qilinglar demagan edi. Chunki u yerda shunday podshoh borki, uni oldida hech kimga zulm qilinmaydi degan edi. Odil podshoh edi. Demak, fazilatlarning onasi rostgo'ylik va omonat. Kimda birodarlar, rostgo'ylik bo'lsa, omonatdorlik bo'lsa, bu kishi haqiqiy fazilat egasi. Axloqiy qoida. Shunga diqqat qilasizlar. Odamlarning mollariga xiyonat qilmaydigan kishi omonatdor bo'ladi. Odamlarning mollariga xiyonat qilmaydigan kishi omonatdor bo'ladi. Endi mana shu kishi odamlarning moliga xiyonat qilmagandek, ularning nomuslariga ham xiyonat qilmaydi. O'z-o'zidan qoida kelib chiqadi. Odamlarning mollariga xiyonat qilayotgan odam endi ularning nomuslariga ham xiyonat qiladi. Omonatdor odamchi bir ishda omonatdor bo'lib turib, ikkinchisida xiyonatkor bo'lmasa ekan. Bu xulq ekan, bo'linmasa ekan. Omonatdorni molda, demak boshqa ishda ham omonatdor. Birodar, mana shu gap omonatsizga birovga aytmang dedi. Sotib qo'ydimi? Demak boshqa ishda ham sotadi bu odam. Demak xulq bo'linmaydi. Xiyonatkor odam bu ishda ham xiyonatkor, bu ishda ham xiyonatkor. Ammo omonatdor odam bu ishda ham omonatdor, narigi ishda ham omonatdor. Shuning uchun bolalarimizni rostgo'ylikka, omonatlarni ado qilishlikka, omonatdorlikka o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Masalan, so'mka ko'tarib ketyapsiz, ma ushlab turing deb birovga bedizaga qarab turing dedingiz. Narigi odam bolasi bilan turibdi, ichida bir yeydigan narsa bor. Dada ona nima bering deydi. Shu yerda ota mana amaliy suratda dars berishi mumkin. Bolam bu birodiki bu, bu harom bu. Agar buni olib bersam qiyomatda javob beraman desa bola shu narsani oladi, chunki ota qilmayapti shu xiyonatni. Endi indamasa mana indama o'yib bor yeb kel qog'ozini suvga tashlab kel desa, bu ham amaliy suratda bir dars. Shuning uchun omonatdorlikni, rostgo'ylikni otalar o'zlari hayotida amaliy suratda ko'rsatib bersa, mingta masaladan yaxshi. Yosh boladagi o'g'irlik. Shariy qoida bor. La ma'siyata duna taklif. La ma'siyata duna taklif. Balog'atga yetmaguncha hech kimga gunoh yo'q. Nima degani bu? Balog'atga yetmagan bola qo'shnikidan tuxum o'g'irlab chiqsa, bu o'g'irlik emas hali. Chunki balog'atga yetmadi, shariat uni yelkasiga yuk qo'ymaydi. Bola o'g'irlik qiladi, lekin buni o'g'irlik ekanligini bilmaydi. Chunki o'g'irlik haqida umuman nimasi yo'q buni? Tushunchasi yo'q. Masalan, qarindoshining uyiga boradida, o'sha yerdagi bitta o'yinchoqni yaxshi ko'rib qolib, cho'ntagiga solib keladi. O'g'irlik qilib keldi bolasi. O'g'irlik nimaligini bilmaydi. Qattiq suratda so'kadi yoki qattiq uradi. Urish kerakmi shu bolani? Hozir aytdi-ku, balog'atga yetmagan odamga gunoh yozilmaydi. Tushuntirishlik kerak edi. Otalarning yana bitta xatosi, bu qilgan ishini xato ekanligini tushuntirmagan, bildirmagan, lekin qilib qo'yganda xuddi bildirgandek jazo bergandek jazo beradi. Mumkin emas bu narsa deb o'rgatmagansan qildi, bu seni aybing edi. Bu seni aybing edi. Shuning uchun jazolashlikka shoshilmaslik kerak, o'rgatmasdan, ta'lim bermasdan turib. Farzandlar siz bilan bizi vujudimizni davomi. Biz o'lib go'rga borib yotganimizdan keyin bolalar bizga savob jo'natadigan solih inson bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi? Yo padaringa la'nat deb turib bizga la'nat olib beradiganlardan bo'ladimi? Bizga kerak bu narsa. Qaytarib aytamiz. 5 mahal namoz o'qishlik uchun ozgina sabr kerak. Bir oy Ramazon ro'za tutish uchun ozgina sabr kerak, chunki bir oyda tugatdi. Haj uchun 3 kun amal. 3 kun sabr qilsangiz ihromdan chiqasiz, oddiy yuraverasiz. Ammo bola tarbiyasi birodarlar juda ham uzoq vaqt talab qiladi. 15 yil, 20 yil ketadi tarbiya qilishlikka bo'ladi. Lekin agar mana shu ishni uddasidan o'tsiz, bilasizmi, mevasi qanaqa shirin bo'ladi. Bola 15 ga kirdi, 20 ga kirdi, bo'ldi, ishdan qutuldi, dunyo ishdan. Otam jannatim eshigi
Onam cennetimi eşiğe buladığımı ihtiyat kılışıyım kereydi. Dede siz işlemeye oturayım ana özüm taf gelip hamiyodu kılaman dedi. Şimdi buna kadar meyve tatışlık için buradalar 20 yıl mehnet kılışlık gerek, 15 yıl. Uzak sabır gerek burada bizge. Uruşge şaşılmasını gerek bulanı. Bulan bu nasıl seninki mez, bu işin şariyeke düşünmeydi, yakşı mez deyip durup اِنَّ اللّٰهَ يَعْمُرُكُمْ اَنْ تُعَدُّ الْاَمَانَاتِ اِلَى اَهْلِهَا degen ayette öyle geçişlik gerek. Allah'ın ne degen dedi? Amanatlarını egelerine tapşırıyorlar. Allah Teala büyürede sizler geçinler seni. Değişlik gerekti. Amanatı çüntürasız, ada kılışını çüntürasız. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ Ha, bir-birilerde, mal ilerde, özara haram yol bile yemeyledim, örgatçilik gerekti. Haram yol bile yiyişlik kanaka buladı. Şundan ki, eğer oğulluk kısa, onda cezalaş mümkün idi. Şimdi hiç ne sana örgatmesinden tururlar, tazaratı vurup kasayız. Balalarının orası da oğurluğunu, yayılışlığının sebepleri. Balayızı kolada bir takalamda gördüyüz. Pulama gel. Lekin turuptu. Hadi aldın. Ne mediydi? Ortağın verdi. Hemen balası bir kız yapardı. Hemen balası bir kız cevap verdi. Ya ki? Aynen. Bu maruzdan mutlu şaka değil yani. Ya ki top aldı. Hani köçede yatarken arışka. Yani her hafta yatarken düşkü edeyim. Her hafta topluyorlar. Ya her hafta ortağı birerken. En köp ayetlerden cevap aşınan verip durdu. Ya ki topluyorlar. Yani bala eğer oğurluğun olsa şarmanda bulması için tabii ne makaladı? Özü oğurluğun bir de günahıydı. Yani yalgancılığı ondan katlarak ikinci günah. Yalgın göbarı yaptı. Siz bu sözü kabul kıldınız. Ötüp gitti. Bu kalemde top aldım ki aşınan bir degen gepke kömmesine gerek. Mektebi gebarı falan çoğusun aşınasından bir metre sorap koysanız kaytıp şu işini kıymaydı. Çünkü beledi atarsa anıp sürüştürüp gelirdi mektebke. Anıp gelip hıcalat kıladı. Demek balanı uğurlikke, yolgunçilikke, örgüt adıgen sebeplerden bittesi atalarını beyparı varlığı. Otalarını bir para alıyor. Ömer ibn Hattab raziyallahu anh'u kanun çıkardı. Sütke su aralaştırıp satmıyorlar. Meşhur kısa. Ömer ibn Hattab köşe keçeledi burada. Madine köçelerine aylanıp yürürken ene balanı gebleşirken gebleşip gebleşir kaldı korangıda. Ona saati yaptı. Kızım bir gün süt az bulup kaldı da. Az günü su koşu var elik. Ana şuna kadar. Ahir amiral muminin de yaptı yanında dururken kızı. Ömer ibn Hattab taşkarı değişti yaptı. Ha, sütke su koşmayla deyip hüküm çıkarken o kızım Ömer kayağdayı biz kayağdadır. Ya anacan amiral mümini körmüyorken bosa Rabbisi körüp durup değil dedi. Ana buradalar. İnsan bir işini kıladı ya ki bir işini kıymayı terk kıladı. Bir işini kıladı ya ki bir işini terk kıladı. Şunu kılıçlığı giye taşkı amıl şarait mecbur kıladı onu. Ya ki özünü içinden çıkıp durup şuna sana kılar ya ki kımıydı. Yani bir bala namaz okuydu. Dadası oruçlu giden korkup. Bu taşka olmalı. Yani bir bala namaz okuydu. Özünü içinden çıkıp. İkelesem oku yaptı. Ama kaysanısının namazı namaz. Kaysanısının namazı namaz. Roza tutadı bir adam. Allah menden razı boladı şu işte kısamda öptürüp içinden çıkıp tutadı. Yani bitti adam. Ya bu komedi tutadı. Demek insan bir işte kılışı ya ki kımasliği ya taşka amıl sebep oladı ya ki özünü içinden bir sebep oladı türküsü. Elbette insanın özünü içinden türkü buluşluğu taşka amıl buluşluğundan göre avzarı. Hazır ki günde buladığın kılınırken işlerde basenler var. Şimdi adamlarda tabiat herkıl. Bu su göçüştürü ayrımları bağlı kıvararken. Şimdi şuna sana, aldığını alıştığı için mahsus suyuklıydı şu basenge hoş vararken, eğer kimdir bavul kısa, bavulu bile boyunca suyuklıyı aralaştırıp, şu bavul kıyken adam atrafında binafşarayın bu götürürken su.
odamlarni basenga tushganda bavul qilmasligiga majbur qiladigan tashqi omil. Endi shunaqa suv qo'shilmagan bo'lsa, bavulni qilaveradi. Tushuntira oladimi hozir aytmoqchi bo'lgan gapimni? Demak, o'zingizni ichingizdan chiqib, farzandingiz o'zini ichidan chiqib turib, bir gunohni qilmasligi, bir savobni qilishligi ming marta yaxshi. Sizdan qo'rqib turib qilganidan ko'ra. Mana shu g'arb mamlakatlarida kameralar borligi uchun narushini qilishmaydi yo'lda. Chunki ishtirob soladi. Agar svet o'chib qolsa-mi? Kameralar turganligi uchun o'g'irlik qilishmaydi. Agar svet o'chib qolsa-mi? Demak, ularda gunoh qilmaslikka kameralar, tashqi omillar sabab bo'lyapti, majbur qilib turibdi. G'arbiy hayot, iymonsiz hayot xuddi shunaqa emas. Jazodan qo'rqib turib to'xtaydi. Agar o'ziga qolsa qilar edi. Endi iymoniy hayotchi. Kamera bo'lmasa ham qilmaydi bu ishni. Odamlarda yo'lda sekinroq yurishlik uchun hukumat radar qo'yib qo'ygan. Endi shu radarni oldashlik uchun odamlar antiradar olib qo'yadi mashinasiga. Yana shu hukumat kishilari antiradarni o'chiradigan yana bir narsa o'ylab topadi. Ya'ni Allohdan qo'rqqan odamga radar, antiradarni keragi yo'q birodarlar. Demak, farzandlarimizni bir ishni qilish yoki qilmasligi, ya'ni savobli ishni qilib gunohdan tiyilishligi o'zini ichidan chiqadigan bo'lsa, nur ustiga nur. Agar sizdan qo'rqqanligi uchun, odamlardan xijolat bo'lganligi uchun bir ishni qilib yoki qilmayotgan bo'lsa, bu yaxshi narsa emas. Chunki ichki omil insonni bir ishni qilishiga turtadigan. Ichki turtki nima edi? Alloh hamma narsani ko'rib turadi, bilib turadi, farishtalar yozib turadi, qiyomat kunida hisob-kitob bor degan narsa edi. Agar bir insonda shu narsa turgan bo'lsa, bu odam xiyonat qilmaydi, o'g'irlik qilmaydi. Haqiqiy mu'min Alloh taolodan qalbi bilan ham tashqaridagi a'zolari bilan ham qo'rqadi. Haqiqiy mu'min odamlar ko'rib turganini ham Allohdan qo'rqadi. Hech kim ko'rmayotganini ham Allohdan qo'rqadi. Haqiqiy mu'min saratondan o'zi tutadi. Tomoqlari qaqrab ketadi. Uyli ishiga kiradi. Uyli hech kim bo'lmaydi. Xaladanidagi muzdek suvni ko'radi. Qarab turib ichmaydi. Kamera yo'q. Biroq bilmaydi, uni nima to'syapti suv ichishdan? Iymoni. Ichib qo'yibdi, chiqib ro'zaman desa bo'lavardi. Shuning uchun birodarlar, bolalarimizni ichiga ekaylik mana shu pokiz urug'da. Ichidan bo'lsin bu narsa. Abdulloh ibn Dinor aytadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan birga Makkaga qarab chiqdim. Yo'lda ketarkanmiz, qo'ylarda haydab yurgan bir cho'pon tog'dan tushib keldi. Umar ibn Xattob xalifa. Cho'pon bilmayapti xalifa ekanligini. Sinamoqchi bo'lib, "O qo'ylaringdan bittasini sotmaysanmi menga?" "Qo'ylar meniki emas," dedi. "Men mamlukman," dedi. Ya'ni qul, xo'jayinning quli, xo'jayinning qo'yini boqib yuribdi. "Egasiga o'lib qoldi deysan, yo bo'ri yeb ketdi deysan," dedi. "Boya qul nima dedi?" "Mana puli," dedi Umar ibn Xattob. "Pulini ol, o'lib qoldi deysan yo bo'ri yeb ketdi deysan. Mana puli," dedi. Haliga cho'pon aytdi, "Vallohi menga pul juda ham zaril," dedi. "Qo'ylar egasi meni rost yo'q deb biladi," dedi. "Agar bo'ri yeb ketdi yo o'ldi desam menga ishonadi," dedi. "Lekin Allohchi," dedi. Bu kim musofir ketadi. Kim ko'rib o'tiribdi buni? Allohchi dedi. Xalifa bu oddiy cho'ponning so'zini eshitib turib yig'ladi. Shu cho'pon bilan erchi borib, sayyididan sotib olib ozod qilib yubordi. So'ngra aytdiki, "Shu so'z," dedi, "Allohchi degan so'z seni dunyoda ozod qildi qulchilikdan. Endi mana shu so'zing seni oxiratda jahannamdan ozod qilishdan umid qilaman." Demak, birodarlar, farzandlarimizning qalbiga Allohdan bo'lgan qo'rquv, gunoh ma'siyatdan tiyilishlik kerak degan narsa o'zini qalbida bo'lishligiga harakat qilaylik. Chunki siz ko'rmayotgan paytda ham xotirjam bo'lasiz, borasiz. Birodarlar, bu cho'pon Allohchi deganida dinda aslini gapirdi. Bu odam mana shu paytda haqiqiy faqih, haqiqiy olim, haqiqiy dindor edi. Ehtimol Qur'onni yodlamagandir to'liq. Ehtimol fiqh ilmlarini bilmas, lekin eng muhim narsani bilibdi bu odam. Allohchi edi. Allohdan oldi emanmi? Demak, din nima ekan? Odamlar orasida bo'lganda ham,
Yolg'iz bo'lganda ham, tilimiz bilan ham, qalbimiz bilan ham, qo'limiz bilan ham Allohdan qo'rqishimiz. Kishi yolg'iz qolganda uni gunohdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh taolo bunaqa bandani amaliga qaramaydi. Kishi yolg'iz qolganda ham uni gunohdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh bunaqa bandani amallariga qaramaydi. Shuning uchun biz o'zimizni, bolalarimizni Alloh ko'rib turibdi degan so'zga odatlantiraylik. Haqiqiy mu'min birodarlar, kuzatuvchi bo'lganda ham, kuzatuvchi bo'lmaganda ham ishini zo'r bajaradi. Zimmasidagi vojib bo'lgan amalni bajarishlikda bironta bir nazoratchilik kerak yo'q. Chunki har bitta ishni Alloh taolo ko'rib bilib turadi degan e'tiqodda turadi. Alloh subhanahu va taolo farzandlarimizni qalbiga va o'zimizni qalbimizga mana shunday bir Allohchi degan e'tiqodni, fikrni joylagan solih bandalardan qatoriga qo'shgan bo'lsin. Bolalarda uchraydigan yana bir yomon sifat uyat, behayo so'zlarni gapirishi va so'kinishlik. Achiq bo'lsa ham aytish kerak. Ko'proq yosh bolani so'kinishlikka va behayo so'zlarni gapirishlikka sabab otasi. Jahl ustida, g'azabi kelganda, shu peli kelib turganda bir behayo so'zni gapiradi, hazillashib, g'azabdanmi, boshqa sabab bilan bolani qalbiga o'rnashib qoladi. Yosh bola o'zi dinni so'kishi mumkinmi? Avratlarni tilga olib gapirib, haqorat qilishi mumkinmi? Mumkin. Agar uyda shu narsani ko'rsa, shu narsani eshitsa. Qush demak, bolani tilini yomon fahsh so'zlarga odatlanishiga birinchi sabab, birinchi navbatda otasi sabab bo'ladi yoki yosh katta akalari sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam betob bo'lib istimalab yotganlarida istimani la'natlagan. Shunda payg'ambarimiz istimani la'natlamasligini buyurgan qiziga. Hatto istimani la'natlamasligini. Musulmon odam la'nat o'quvchi bo'lmaydi. Endi ota bir ishda so'kinib tursa, eni ham shu og'ziga kelgan so'z bilan bir ishda qarg'ab tursa, o'g'ildir, qizdir bu narsani albatta o'ziga nima qiladi? Yuqtiradi. Tilni tarbiya qilishdagi birinchi uslub ota-onalar farzandlarida oldida gapirayotgan gaplarini terib gapirishligi, o'ylab gapirishligi. Endi to'g'ri, har bitta narsani o'zining ati bilan aytish kerak. Ammo siz aytayotgan so'z ozgina bir behayo yoki so'z bo'lsa yoki noqulay bo'lsa eshitishlikka o'rniga boshqa so'z ishlatish mumkin. Masalan, akang qayerda desa, hojatxonada demasdan nima deyish mumkin? Tarot qilyapti deyish mumkin. Maktabga nimaga akang kelmayapti desa, ichib o'tib hojatxonadan chiqqanda o'tiribdi emas. Akam shunday tobi qochib qoluvdi deb qo'yish mumkin. Ha, hamma narsani atirlatish kerak, ammo sinonimlarni ishlatish mumkin. Demak, ota-ona mana shu narsaga e'tibor berishlik kerak bo'ladi. Qur'onning, birodarlar, avvali va oxiri odob. Qur'onning avvali va oxiri hayo. Shariatda sharm yo'q. Ayrim odamlar mana shu qoidani, mana shu so'zni noto'g'ri tushunadida, og'ziga kelgan so'zni gapiraveradi. Bu payg'ambarimizning sunnatiga xilof, mumkin emas. Qur'onni avvali ham, oxiri ham odob, hayo. Endi shariatda sharm yo'q degan so'zga kelsak, bu fiqhiy masalalarni so'rashlikda hayo qilmaslik kerak deb tushuniladi. Masalan, bir odam o'zini ichki kiyimida bir oq narsani ko'rib qolsa suyuqlaydi. Yani buni uyatda endi so'rashlik deb turib g'usl qilaversa. G'usl qilaversa. Agar so'rasa aytar domla, bu mazi, bu mani emas. Bundan tahorat qilinsa bo'ladi deb tushuntirardi. Va shariat unga buyurmagan doimiy g'usldan uni nima qilib qo'yardi? To'sib qo'yardi. Shariatda sharm yo'q degan so'zga kelsak, shariatda sharm yo'q. Fiqhiy masalalarni so'rab o'rganishlikda hayo qilinmaydi degani. So'kinish, uyat, behayo so'zlarni aytilishini ayrim sabablari. Birinchi sababi aytdik, ota-ona yoki aka-uka. Yana unga ta'lim berayotgan murabbiyni o'zi ham. Agar ta'lim berayotgan murabbiy o'zi so'kinadigan fahosh bo'lsa, fahsh so'zlarni tinmay aytadigan bo'lsa, yana bitta sababi betarbiya bolalarga qo'shilib qolganligi. Ayrim ota-ona so'kinmas. Ayrim ota-ona
bunaqa behayo so'zlarni gapirmas, lekin bola qayerdan o'rgandi desa, bu sir emas. Demak, ko'chadagi betarbiya bolalardan o'rgan, shu bilan do'st o'tganligini, kimlar bilan do'st bo'lib yurganligini qarab qo'yaylik farzandlarimiz. Otani haqiqiy qadr qiymati uni farzandlari bilan o'lchanadi. Onani haqiqiy qadr qiymati uning farzandlari bilan o'lchanadi. Bir ayol bo'lishi mumkin, juda bir katta bir jamiyani oliygohda, universitetda tugatdi degan qo'lida diplomi bo'lishi mumkin, ammo agar bolalari betarbiya tashlab qo'yilgan bo'lsa, behayo so'zlarni gapirayotgan bo'lsa, axloqsiz bo'lsa, bu ayol johila deyiladi. Avvalgi asrlardagi mo'mina onalar, mo'mina ayollarda qanaqa bo'lganligi ko'pchiligimizga ma'lum. Bu ayollardachi ko'pchiligi unaqa siz bilan biz aytadiganchalik ilmli bo'lgan emas. Lekin bolasini tarbiyasiga juda bir qattiq e'tibor bergan. Shuning uchun bolasi onasi uchun diplom bo'lgan. Shunday farzandni boqqan onasini Alloh rahmat qilsin deb duo qilinadi. Shunday farzandni dunyoga keltirgan ota-onasini Alloh mag'firat qilsin deb duo qilinadi. Otangga rahmat, boqqan onangga rahmat deydi. Demak, farzand otaning diplomi. Farzand onaning diplomi. Ne diplom ham haqiqat. Bu mavzuga tegishli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalari ko'p. Kishi bahs qiladi, suhbatlashadi, tortishadi, fikrini himoya qiladi, o'zini fikri balandligini yoki to'g'riligini isbotlamoqchi bo'ladi. Kishi ro'parasida turgan kishini hurmat qilishligi kerak bo'ladi. Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Musulmonni so'kinishligi fosiqlik, urushligi kofirlik. Hozirda odamlar tabiati aynan shunday bo'lib ketganki, biroq bilan ozgina bahs qilib qolsa, ozgina tortishib qolsa, bir pasda haqorat qilishga o'tadi. Sen aqling yetmaydi hech narsaga. Sen o'zi bu narsani bilasanmi o'zi? Darrov til bilan ozor, aziyat, tana yetkazishlikka kiradi. Mana shu narsa sibob deyiladi. So'kinishlik deyiladi. So'kinishlik degani hid deb turib hali biz bilgan so'kinish emas. Sen hech narsaga aqling yetmaydi, farosati yo'q odamsan sen. Mana qilsan deyaptim, shu ham so'kinishlik bo'ladi. Modomiki siz gapirayotgan gapdan ham suhbatingiz ozor chekyaptimi? Demak, bu so'kinishlik deyiladi. Ammo iymonlik, tarbiyalik, axloqli kishi 10 soat bahs qilishi mumkin siz bilan. Lekin biron marta ziddingizni og'ritadigan so'zni gapirmaydi. Birodarlar, bunaqa odobni qayerdan olamiz? Albatta Qur'ondan olamiz. Albatta Qur'ondan olamiz. Astagfirullah billah. Qul la tus'aluna amma ajramna va la nus'alu amma ta'malun. Payg'ambarimizga Alloh taolo aytayapti. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mushriklarga ayting. Sizlar bizlar qilgan gunoh to'g'risida mas'ul bo'lmassizlar. Va bizlar sizlar qilayotgan amallar to'g'risida mas'ul bo'lmasmiz. Bizi qilayotgan gunohimizga sizlar javob bermaysizlar. Subhanalloh, payg'ambar birodarlar mujrim bo'lishi mumkin emas. Ammo bu Qur'on uslubi. Kofir bo'lgan, fosiq bo'lgan payg'ambariga qarshi chiqib turgan mana shuning eng razil odamlarga ham chiroyli nutq qilinyapti birodarlar. Yer yuzidagi qaysi musulmon hozirgi kunda Musa alayhissalomdan yaxshiroq? Kim? Yer yuzidagi qaysi fosiq Fir'avndan yomonroq? Yo'q, Fir'avn ana robbukumul a'la degan. Dunyodagi eng yaxshi o'sha paytdagi eng yaxshi odam bo'lgan Musa alayhissalomni o'sha davrdagi eng rasvo odam Fir'avnni oldiga yuborganda Alloh taolo qulu lahu qawlan layyina, unga muloyim gapiringlar degan. Tushunarlimi? Ana robbukumul a'la degan eng yer yuzi ko'rgan katta zolimga yumshoq gapiringlar degan. Demak, so'kinib gapirishlik musulmon odamga yarashadigan sifatlardan biri. Va inna au iyyakum la'ala huda au fi dalalin mubin. Qarang yana bahsda. Shak shubhasiz yo bizlar yoki sizlar aniq hidoyat ustida yoki ochiq zalolatdadir. Kim hidoyatdaligi aniq, kim zalolatdaligi aniq, lekin Muhammad alayhissalom nima deyapti? Yo sizlar yo biz
Zalolatda yoki hidoyatda. Bu qanaqa uslub? Bu qanaqa odob birodarlar? Kofirlar bilan Muhammad alayhisalom bahs qilganda lutf bilan gapiryapti. Tilimizga yuqishar bo'laylik. Ikkinchi tarafni bahs qilayotgan so'kmaslik kerak. Chunki musulmonning so'kinishligi fosiqlik. Mana Yusuf alayhisalom qissasiga qaytamiz. Yusuf alayhisalom akalari yosh bolalik paytida quduqqa borib tashlashdi. Qatl qilishlikni qasd qilib tashlashdi. Bular jahl usti qilib qo'yishmadi bu ishni. Rejalashtirib, maslahat bilan tashlashdi. Keyin Yusuf alayhisalom qul bo'lib sotilib ketdi. 22 yil deganda ota-onasi Misrga keldi. Yusuf alayhisalom vazir bo'lib turgan paytda. Keyin Misrga kirib, Yusufning saroyiga kelganlaridan so'ng u ota-onasini o'zining taxtiga chiqardi. Va ularni ota-onasi, og'a-inilari ular Yusufga sajda qilgan holda yiqildilar. U dedi: "Ey otajon, mana shu ilgari ko'rgan tushimning ta'biridir. Parvardigorim uni rost qildi. Tushida 11 ta yulduz, oy va quyosh sajda qilganligini ko'rgan edi. Bundan 22 yil burun. Mana shu tushini ta'birini aytayapti. Mana 11 ta akasi sajda qildi, otasi, onasi sajda qildi. Bu o'sha hurmat sajdasi, ibodat sajdasi emas. Dar haqiqat u zot menga buyuk in'om qildi. Meni zindondan chiqardi. Shayton men bilan og'a-inilarim orasini buzib, ig'vo qilganidan keyin mana sizlarni cho'l sahrodan keltirdi. Albatta Parvardigorim o'zi xohlagan narsani sezdirmay amalga oshirguvchi zotdir. Albatta uning o'zigina bilim va hikmat sohibidir." Hozir Yusuf alayhisalom akalarini xohlaganda qim ma'lumot qilishlikka haqqi bor. 100% haq. So'kishligi ham mumkin, ma'lumot qilishi ham mumkin, akalari bo'ynini egib turibdi. Tan olib turibdi. Lekin qanaqa axloq bu? Bir og'iz akalarini ma'lumot qilmadi. Aksincha, akalari qilgan xatoni kimga to'ngadi? Shaytonga to'ngadi. Siz shunaqa bir ayb ish qilib qo'ygan paytingizda birodaringiz kechirib, ayb sizdan emas og'ayni. Mana-mana sharoitlardan kelib chiqib turib shu narsani gapirdingiz desa, bilasizmi qanaqa yaxshi ko'rasiz bu og'ayningizni? O'zi aniq sizda ayb. Bizda unaqa bo'lmaganda birodarlar, bo'lmagan. U bo'lmaydi. Chunki haliga 3 kun 4 kun mush tishlab turgan zaharimiz otib olishimiz kerak. Uni yayraymiz. Birodalar, gapirib, so'kib, malomat qilib, yerga urib mazza qilishlik bir kilo bo'lsa huzuri. Innamasdan Alloh shuni kechirib, birodar, sizdan hech narsa o'tgani yo'q deb qo'yishlik 10 kilo. Ana xulq, ana axloq. Muhammad sallallohu alayhi vasallam totib ko'rgan buni. Va siz bilan bizga ta'lim bergan. Abu Sufyonni kechirdimi? Ikrimani kechirdimi? Safvon ibn Umayyani kechirdimi? Suhayl ibn Amrni kechirdimi? Hammasini kechirdi. Va ular payg'ambarimizni otasidan ham bolasidan ham ko'proq yaxshi ko'rishiga sabab bo'ldi mana shu avf qilishligi. Odam ota-onasiga la'nat olib bermasligi uchun yomon ishlardan o'zini ehtiyot qilishligi kerak. Farzandlar otalarini, onalarini boshqalar so'kmasligi uchun yomon ishlarni qilmasligi kerak. Alam qiladi-da, 9 oy ko'tarib yurib, qiynalib, o'lim bilan olishib tug'ib, 2 yil emizib, katta qilgan onani darrov so'kishadi. Sen o'g'il bola, qiz bola nojoy ish qilayotgan paytingda seni so'kmayapti, onangni so'kyapti. Shuning uchun agar o'g'il bola bo'lsang, onangga so'kish olib berganingdan ko'ra Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy keltirgan hadisda: "Inna min akbaril kaba'iri an yal'ana ar-rajulu validayhi." Kishi o'zining ota-onasini la'natlashi eng katta gunohlardan dedi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. "Ya Rasululloh, kishi o'zini ota-onasini qanday qilib la'natlaydi?" "Yasubbu ar-rajulu aba rajuli fayasubbu abahu va yasubbu ummahu." Bir kishi dedi payg'ambarimiz, boshqa bir kishini otasini so'kadi. Bas bu ham buning otasini yoki onasini so'kadi. Shu o'zini ota-onasini la'natlashligi bo'ladi. Va mana shu eng katta gunohlardan deyapti. Birodi onasini so'kmang, birodi otasini so'kmang. Aks holda siz ham xuddi shunday qilib so'kadida, o'zingizni, otangizni, o'zingizni, onangizni la'natlagan bo'lasiz. Katta gunohlardan bittasini qilgan bo'lasiz.
Demek adam adamlarga yomonlik qilib, özünü ota-onasiga la'nat qarg'ish olib beradi. Og'zimizdan chiqayotgan gapga juda xushyor bo'lishimiz kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Termiziydan keltirilgan hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan. Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan fi an-nar. Albatta bir kishi bir so'zni aytadi. Shu so'zini hech narsamasda o'ylaydi. Oddiy bir gap. Ammo mana shu so'zi sababli jahannamga 70 yilga sho'ng'iydi. 70 yilga qulaydi. Kishining qadr qiymati ilmi, axloqi bilan o'lchanadi. Tashqi ko'rinishi va shakli bilan emas. Qaytaramiz. Kishining qadr qiymati ilmi, axloqi bilan o'lchanadi. Tashqi ko'rinishi shakli bilan emas. Hozirgi beriladigan g'arb tushunchalarida faqat shaklga targ'ib qilinadi, to'g'rimi yigitlar? Kollejda o'qiganlarning ichida bo'y baland sportsmen kachoga avtoritet, me'adagi ashka taqib aloqchi bo'lgani botanik. Qarang, xulqlik, zehnlik, ilmlik bo'layotgan bola avtoritet emas. Kim avtoritet? Boyaga muskuli bor, lekin kallasi yo'q. Bularni berayotgan tushunchasi xuddi shunaqa. Kishini haqiqiy qadr qiymati ilmi bilan, axloqi bilan, dini bilan bo'ladi. Tashqi ko'rinishi shakl bilan emas. Dengizga 10 mashina najosat olib borib tashlasangiz, dengizda bir qismigina najosat bo'ladi. Hammasi emas. To'g'rimi? Yana bir oy, ikki oy o'tgandan keyin hali najosat suv tagiga cho'kadi-da suv o'zini tozalab oladi. Ammo insonning og'zidan shunday so'z chiqadiki, agar dengizga bittasi aralashtirilsa shunaqa so'zdan, dengizda hamma suvni buzib yuboradi. An Oisha roziyallohu anha qolat, qultu lin-nabiy sallallohu alayhi va sallama hasbuka min safiyata kaza va kaza va ghayra musaddadin ta'ni qasiratan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Oisha onamiz Safiyani undayligi, bundayligi o'zi kifoya qiladi dedi. Ya'ni pakanaligini aytdi. Pakana dedi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri la mazajathu." Siz bitta kalimani aytdingizki, agar u dengiz suviga aralashtirib yuborilsa, ta'mi yoki hidi o'zgarib ketardi. Bitta g'ibat aralashtirsa dengizi suv o'zgarib ketar ekan. Yana bu pakani degan so'z tuhmatmasida. Haqiqatan pakani edi. Ammo shu gapni eshitsa boyagi Sofiya xafa bo'lar edi. G'ibat nima edi? Bir odam haqida gapirasiz, shu so'zingizni odam eshitsa xafa bo'ladi. Garchi haqiqat bo'lsa ham. Ona oq, mo qora, mo uzun, mo semiz. Shu gapni eshitsa xafa bo'ladimi? Demak shu g'ibat. 10 mashina axlatdan og'ir olyapti birodarlar. Og'zimizdan chiqayotgan so'zga juda. Agarchi bolalarimizga g'ibatda nimaligini tushuntirib qo'yib turib, sanab turdi-endi. Kechki payt aytasan necha marta g'ibat qilganimni deb. Bir o'tirishda o'zi bir 10 ta bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarda bir badboy hit keldi deb rivoyat qilinadi kitoblarda. Sas hit keldi. O falon joyda munofiqlar yoki yahudlar bizni g'ibat qilishdi dedi. Shuni hidi ketdi. Endi bizni zamonimizda nimaga g'ibat tiydi? Biz bilmaymiz desa, biz g'ibatsiz havoda olganmizmi o'zi bir amatta majlislarimizda degan savolni berishimiz kerak. Ota-onani gapirayotgan so'zlari, ota-onani har birta qilayotgan fe'li bolalarga yuqadi birodarlar. Faraz qiling, bir qiz maktabda o'qiydi. Alloh taolo zehnli qilgan, husni ko'p ham chiroyli emas. Yoki aksincha, husnli lekin yaxshi zehni joyida emas. Hammamizda kamchilik bor birodarlar. Beayb parvardigor. Endi atrofidagi betarbiya qizlar yig'ilib olishib, mana shu narsa uchun g'ibat qiladi, mana shu narsasini muhokama qiladi. Shuning uchun birodarlar, oramizda ko'payib ketdi shunaqa bir kasallik. Bolalarimiz ko'ryapti, eshityapti. Bolalarga bergan amaliy dars hech qachon esdan chiqmaydi. Bolalarga berilgan amaliy dars 10 marta masala qiling, lekin o'zingiz g'ibat qilib turing bu yerda. Bu gapingizni foydasi bo'lmaydi. Chunki inson o'zini shakliga hukmron emas. O'zini fe'liga
aytayotgan so'ziga axloqiga hukm bor. O'zini ixtiyorida bo'lmagan narsaga uni ayblab bo'lmaydi. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar: "Allohumma kama hassanta xalqi fa hassin xuluqi." Parvardigor, yaralishimni, shaklimni qanday chiroyli qilgan bo'lsang, xulqimni ham shunday chiroyli qilgin. Birodalar, Ato ibn Abi Raboh kim edi? Tobiinlarning eng ulug'i edi. Qora quldan chiqqan kishi edi. Habash edi, ko'rimsiz edi, xunuk edi. Lekin Sulaymon ibn Abdul Malikdek Umaviylarning ulug' xalifalari tiz cho'kib oldida, xuddi talaba ustozining oldida o'tirgandek odob bilan o'tirgan. Ularda qadr qiymati ilmi bilan taqvosi bo'lgan. Hozirgi davrdagi odamlarda birini ikkinchisiga beradigan bahosi boshqa narsa bilan. Inson boshqalardan o'zini afzalligini shakli va tashqi ko'rinishida bilmasligi kerak. Qaytaraman. Inson boshqalardan o'zining afzalligini shakl va tashqi ko'rinishida bilmasligi kerak. Balki uni boshqalardan afzalligi axloqida va dindorligida bo'ladi. Odamlar mana shu narsa bilan ovora bo'lishligi kerak. Ayollar orasidan shunday bo'lishligi kerak. Ayollar qachon to'plansa, palonchini kiygan kiyimi, solgan uyi, solgan dasturxonini muhokama qilishadi. Birovni aybini, boshqasini g'ibatini qilishadi. Endi shu ayollarni majlislarda ham falonchi manaqa taqvodor ayol, falonchi Qur'on yodlagan, farzandlar manaqa bir ilmli qilib tarbiya qilgan deb turib, mana shu narsalarni gapirsa, shu ham akalar modaga kiradi. Doim bu lata-lutayu dunyoda matosi emas, oxirat haqida ham gapirsin ayollar. Alloh taolo kimga farzand bergan bo'lsa, unga marhamat ko'rsatibdi. Chunki o'lib ketganidan keyin ham orqasidan savob jo'natadigan odamni beribdi Alloh taolo unga. Agar tarbiya qilsa. Agar farzandingizni yaxshi tarbiya qilgan bo'lsangiz, o'lib ketganingizdan keyin ham orqasidan savob borib turadi. Birodalar, otalik, onalik katta mas'uliyat. Ota yoki ona farzandini saodati bilan saodatli bo'ladi. Farzandini shaqovati bilan shaqovatli bo'ladi. Kishi farzandiga zo'r tarbiya berib turib, shu sababli jannatga kirib ketishi mumkin. Shuning uchun birodarlar, diqqat qilinglar. Yelkamizdagi mas'uliyat og'ir, qiyomatda javob beramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu so'z, til haqida gapirilgan aytilgan hadislarda shunday marhamat qiladi. Mo'zimni Jabaldan katta hadis. Mo'zimni Jabal payg'ambarimizga aytdiki: "Yo Rasululloh, axbirni bi amalin yudkhilunil jannata va yub'iduni minan nar." Menga shunday bir amalni aytingki, u meni jannatga kiritib, do'zaxdan uzoqlashtirsin dedi. Bitta amalni ayting, jannatga yaqinlashtirsin, do'zaxdan uzoqlashtirsin. Qol laqad sa'alta aziman. Sen ulkan narsa haqida so'rading. Lekin Alloh oson qilgan kishiga bu ish oson bo'ladi. Allohga shirk keltirmaysan, namoz o'qiysan, roza tutasan, haj qilasan, 8 ta amalni sanadi. So'ngra aytdilarki, mana shularda hammasini o'zida jamlagan bitta amalda aytaymi dedi. Eng shariatda qiyin bo'lgan, eng muhim bo'lgan 8 ta amalni sanab turib, endi shularga barobar bo'ladigan bitta amalda aytaymi dedi. Ha dedi. Mana buni tiygin deb payg'ambarimiz tilini ushladi. Inson tilini tiysa, mana shu 8 ta amalni qilganda savobiga ega bo'ladi. Yo Rasululloh, ha nima, biz gapirgan gaplarimizga ham javobgar bo'lamizmi hali dedi. Rasululloh aytdilar: "Sakilatga ummuk. Seni yo'qlab onang yig'lasin. Axir odamlarning yuzlari bilan do'zoxga qulatadigan narsa tillarining hosilasi, tillarining mevasi emasmi?" dedi. Imom Tirmiziy. Shuning uchun musulmon odamlar tilidan chiqayotgan so'zi birodarlar osmon suvidan pokizaroq bo'ladi. Kalom so'z o'zi yaxshi bo'ladi yoki yomon amal bo'ladi. Musulmon odamda hazilida ham yolg'on bo'lmaydi. Hazilida ham ozor aziyat bo'lmaydi. Shuning odamlar bor, nima desang, er xotin o'rtasida bo'ladigan xos muammoga buraveradi gapingni. Nima desang, o'sha to'shakka buraveradi. Yana buni bunaqa bir hazilga doim xaridorlar tayyor turadi. Kulaveradi. Nima desang, o'sha tomonga buradi. Shuni hazilga hech kim kulmay qo'ysa, qaytib shu gapni gapirmay qo'yadi.
Çünkü birodarlar, tilimizdan chiqayotgan so'zlarga hushyor bo'laylik. Chunki farzandlarimiz siz bilan bizdan o'rganadi. Yaxshilikni ham, yomonlikni ham. Alloh subhanahu va taolo tillarni isloh qilgan solih bandalar qatoriga barchamizni qo'shgan bo'lsin. Aqulu qavli. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Uzmigrant Service sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.